Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Siz yer sharining qaysi nuqtasi bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kaminaning streamlari va ayni paytda va'daga muvofiq suhbatdoshimiz hozir-hozirlar. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist va sevimli aktrisamiz, o'zbek kinosining qaynonasi, onasi Saidaxonim Ramidova. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ko'rinishingiz juda go'zal. Menimcha, har bir el xizmatiga borishdan oldin shu vaqtda tayyorgarlik ko'rsangiz kerak. Albatta. Va bugun umuman baribir ayol kishi go'zallikka o'ch bo'ladi, qo'shtadan richada aytadigan bo'lsak, lekin ko'p hollarda sun'iylashib ham ketdi. Shu borada fikringiz qanaqa? Nima bo'ldi? Sun'iylashdi. Voy, ayollar. Go'zallikka bo'lgan intilish. Qanaqa ma'noda? Shunaqa ma'noda. Masalan, yuzida shu qadar ko'p operatsiya qilyaptiki, tanimay qolyapti. Bu gapingizga qo'shilaman. Lekin men unga qarshiman. Mana menga aytishadi, mana tabiiy go'zallikka nima yetsin? Alloh bergan shu go'zalligimiz bor ekan. Bilasiz, odam mana shu o'zini chehrasini, o'zini bir nafisligini, haligi izyuminka deydi-yu, shuni yo'qotmaslik kerak-da. O'sha uchun men harakat qilaman, mana shu mayli qarilikni ham o'ziga yaxshi g'ashti bor. Mayli sochimiz oqarsin, yuzimizga ajin tushsin, buni ham o'ziga yaxshi g'ashti bor. Hamma narsa tabiiy bo'lgani yaxshi. Demak, tabiiylik qadrlisiz, o'zingiz ham shunga. Albatta, o'zim ham qadrliman, o'zim rioya qilaman. Ko'pchilikka tavsiya qilgan bo'lardim. Tabiiylikka nima yetsin, tabiiy bo'lib qolganimiz ma'qul. Tushunarli, charoz, super demoqda. Shohir Hamro, mashhur jurnalistimiz bog'landi. Xayrli kech Qo'qondan demoqda Shahboz sizga. Assalomu alaykum dedi o'tgan Hafizov. Va alaykum assalom. Salom, men Afg'onistondanman demoqda Niyazi. Salom, salom demoqda Parvozbek. Turkiyadan sizga Mervetike salom yo'llamoqda. Salom, ko'rinishingizga gap yo'q, ko'z tegmasin. Ayajonimga o'xshataman demoqda Mehroj Ostonov. Ay, rahmat. Ko'pchilik onasiga o'xshatadi, men xursandman bundan. Odil Timurov sizga Nyu-Yorkdan salom yo'llamoqda. Saida Ramidova to'yimizga kelganlar, turistlar bilan o'ynab ketgandilar. Anglizcha gaplashib demoqda. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Izzat Ibragimov tomoshalarni boshladi. Assalomu alaykum, xayrli oqshom demoqda To'xtasinov. Kaliforniyadan Saida opaga assalomu alaykum demoqda azizam. Rossiyadan sizga salom yo'llamoqda Dildora demak Xotamkulova. Assalomu alaykum dedi Saodat. G'ijduvondan Jahongir sizga salom yo'llamoqda. G'ijduvonda to'ylarda bo'lganmisiz? Bo'lganman, albatta. Qaysi viloyatda bo'lmadingiz? Menimcha hamma viloyatda bo'ldim. Qoraqalpog'istonda ham bo'ldim. Nukuslarda ham. Albatta, albatta, hamma. Har doim shunday xizmatda bo'lishdan charchamang deb qolamiz. Zubayda Hamroyev, assalomu alaykum Saida opa va Jasuratga. Qaynona rolingizdan bir parcha ijro qilib bering iltimos demoqda. Xo'p, ijro etib beraveraymi? Arzingiz. Xo'p, mana hozir. Qaynona rollarim ko'pda, hozir bittasi mana. Voy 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 ey voy dot voy dot. Butun mahallani aylanib chiqdim. Hamma kelinlar turgan soat 5 da. Mani kelinim mana soat necha bo'ldi? Siz mendan so'rang, soat necha bo'ldi deb. 10 bo'ldi. Haligacha mani kelinim uxlayapti. Ha kelin degan bundoq bir turmaydimi? Ha ko'cha supurmaydimi? Suv sepmaydimi? Gullarga suv quymaydimi? Ha qo'shlarga salom bermaydimi? Sigiri sog'maydimi? Sutini olovga qo'ymaydimi? Mollarga o't qo'ylarga emish, tovuqlarga don bermaydimi? O'g'limga 1000 marta aytdim, o'ylanma. Ana qo'shnimizni qizini olib bermoqchi edim. Sochlari uzun, shunaqangi nonlari yopadi, sigir sog'adi, may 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 may. Yo'q. O'g'lim, men shuni yaxshi ko'raman. Agar shunga uylanmasam, boshimni olib chiqib ketaman. Qo'rqqanimda uylantirdim. Mana hammasiga chidab kelyapman. 9 oy bo'ldi, tug'ib bermaydi. Men bechoraga nevara ko'rsam deyman. 9da kirib uxlashadi, 10da turadi. Rezultat yo'q. Men qachon nevarali bo'laman deb yuribman. Hammasiga chidab yurman. Ana u kun bayram bo'ldi. Bayramda material olib keldi. Duxi bilan. Yaxshisini xotiniga berdi.
Yamanın tuftasını menge verdi. Hatın şirin de. Hatın şirin. Vay kandak. Mayli hammas geçide bir ama ammalike bir nersten kutsam ben. Uzun ben film sal ağırrak ben. Kaprizliyim ben. Onca onca nerseni yoktırmayayım ben. Yakında. Hay, nima ki hatının kutardın dedim. Kutardır yani kur can bana çık gitti de. Ma otası bile 30 yıl durmuş kurpa bir bir cep kutarmayayım. Ay canım, sizi arzularız, armağanlarız, uşaladigen buldu. Doktorga abardı. Vay, kesel eken bu dedim. Yok, Hasan Hüseyin eken. Uzi tekşirip aydı. Hursan bu gittim. Hıdağa şükür. Kelinim yaşı. Uzum az gidip kaysarmandı. Kutlarsın gıcabım takat kulağım. Bana sabır kıl, sabır kıl dedim. Yerim aytkendi. Hıdağa şükür. Hasan Hüseyin olarak. İkkelesinin futbolist kalama. Hemen elen tuyu eytim. Yaşayın. Kalan hakiki kalan. Rahmat. Lekin uzum yaş kaynanım ben. Daha yaman kaynanı da iyileşmesin bana. Saydopa, bana şu borada toplanmak için. Riyan hayatta kaysa obraziz uzge doğru rağ gelen. Hayattaki mi? Şimdi bilesem, aytolmayman. Lekin bana yumuşak, bağrı keng, rahimdil, şunaqa qaynanalarni o'ynayapman, şunaqa onalarni o'ynayapman oxirgi paytlar. O'zim haqiqatan ham hayotda rahimdilman, bag'ri keng, hammaga yaxshilikni tilaydigan, yashashni yaxshi ko'radigan, go'zallikni, mehr-oqibatni juda ham yaxshi ko'raman. Mana hozir o'zim rol ijro etdim, lekin o'zim butunlay teskarisiman. Kelinim bor, 13 yil bo'ldi. 3ta navaramiz bor, katta o'g'limiz uylangan, Azizbek hali uylanmagan. Qattan uylansin. Aber oraman da korkmasdan kelin bo'laveringlar, o'zim yaxshi qaynanaman. Yaşayın, baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Iloyim, demak aktrisadan kelin qilishingiz mumkin. Agar Azizbek endi mana o'zi ham konservatoriyani bitirdi, estrada qo'shiqchisi ham, aktyor ham, hozir mana rejissyorlik qo'l urgan, o'zimizda yaxshi kasbini, bir o'zga yarasha talanti bor, yaxshi ko'radi o'z kasbini, xuddi o'zimizga o'xshab. Agar mabodo bir aktrisami, mayli qo'shiqchi bo'ladimi, u san'at sohasidan bo'lsa, o'zi yoqtirsa, albatta olib beraman. Chunki o'zim ham san'atkorman-da. Bir paytlar qaynanam, qaynatam, xudo rahmatsin, Jumadlar Ametovga ham, voy, artist kelin qilamizmi? Artist yaxshi ko'rib qoldingmi? Deyishganda endi baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Shu narsa o'tadi-da hammada. Keyin Jumadlar Ametov, ha, debdilar o'zimni kasbimda, bir-birimizni tushunib, bir-birimizni ana qo'llab-quvvatlab ishlaganimiz yaxshi-da, onam. Men kechqurun qolib ketishlarim bor, gastrollarda yurishlarim bor, syomkalarda bittasiga er bo'lib chiqaman, bittasiga ish qilib anaqa sevgilisi bo'lib chiqaman. U ham meni rashk qilib yurmasin. Shuning uchun o'zimni kasbimdan o'ylasam, bir-birimizni tushunamiz har holda deb ko'ndirgan ekanlar. Ammo lekin baribir ikkilanib, ba'zi kelin qilishgan, lekin men ham pishiq chiqdim. Ha, nima qildim deng? Men bu narsani eshitdimmi? Keyin ha, dedim. San'atkori o'zingizcha har narsa deb o'ylashinglar mumkin. Ammo oxirigacha juda qiziqib qolaman dedim. San'atkordan kelin qildim. Xudoga shukr, yaxshi ham shu san'atkori kelin qilgan ekanman deb dunyodan o'tishadi bular. Orzu armonlarni ushaltiraman deb yuragimga tugib qo'ydim. Ko'z tegmasin. Shu nimaki niyat qilgan bo'lsam, qaynanam, qaynatam, hammalari mendan rozi bo'lib ketishdi. Yaxshi ham shu artisti kelin qilgan ekanmiz deyishdi. Chunki men biron marta yo'l qo'ymadim. Voy, nima bu shu artisti kelin qildim? Pushaymondaman degan narsa aytilmasin deb harakat qildim. Shu harakatim, shu mehnatlarim, shu sabr-toqatlarim samarasini berdi. Shuning uchun ham mana agar san'atkordan bo'lsa kelin, jon deb kelin qilaman. Yashang o'ziga o'xshagan. Iloyim. Mana shu ajoyib, demak, kelin tushdi. Chunki ko'p san'atkorlar, bilasizmi, hayotda mana turmush qurib harakat qilishadi. Shu biza to'g'rimizda yomon fikrda bo'lishmasin. San'atkor ham oila tutishi biladi. Er, bola, chaqa, qaynana, qaynota, mana qanchalari turmushga chiqib, mana o'zimi tengdoshlarim, teatrdagilar,
juda ko'pchilik mana er-xotin ko'pchilik ishlaymiz. Hammasi hozir baxtli, uy, joy, bola, chaqa, quda, anda, nevarali. Xudoga shukr, chunki artsam odam. Chiroyli Fattoh Usmonov yozmoqda. Onaginam sog' bo'ling, hamisha chiroyingizga ko'z tegmasin. Yildiz Bobojon qizi, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Juda ham go'zalsiz, ko'z tegmasin. Omad tilamoqda. Demak, Aisha Abdulvahab, dobrый вечер из Индии, моя любимая актриса, демоқда. Ой, Hindistonga men ham mehrim bo'lakcha. Assalomu alaykum, opajon, demoqda. Sizga Nazira Mahmudova, assalomu alaykum degan Alisher. Demak, assalomu alaykum demoqda. Rasuljon demak, Tashkentdan. Assalomu alaykum demoqda Koreyadan Alish Navoiy. Moskvadan salom yo'llamoqda sizga Fattoh Usmonov, Rigadan sizga Shohruxbek salom yo'llamoqda. Alaykum assalom. Hamma rollaringiz menga yoqadi demoqda O'tkir Hafizov. Dilara Abdullayeva, salom Antaliyadan. Saidopa, sizni ashaddiy muxlisingizman demoqda. Rahmat. Nyu-Yorkdan sizga Gulnoz Nurullayeva salom yo'llamoqda. Bu yerda ham bo'lganman. Antaliyada ham bo'lganman. Kasbim orqali festivallarda bo'lganmiz, birinchi o'rinlarni olganmiz, o'zimizni milliy zo'r spektakllarimiz bilan borib. Rahmat, sog' bo'ling. Yashang. Muhammad To'xtasinov yozmoqda. Gulsanam Mamazoyatdan qo'shiqlarni tinglaysiz mana. Tohirbek yozmoqda, Nyu-Yorkda alangalik salom, Saidopani ijodlariga omad, har doim xalq xizmatidan charchamaydi. Assalomu alaykum, demak, Germaniyaning Frankfurt shahridan Saidopa, yosharib ketgansiz, ko'z tegmasin, demoqda G'olib Abdullayev. Demak, Tosh Muhammad, oilaviy muxlisingizmi Saidopa, juda ham hurmat qilamiz, Turkiyadan salomlar, demoqda. Onalar va qaynonalarni me'yoriga yetkazib o'ynaydigan yagona aktrisa, demoqda Anvar Sultonov sizga. Bu fikrga qo'shilamanlar. Demak, juda ham latofatli Saidopa dedi Gulnoz sizga. Assalomu alaykum Saidopa, Moskvadan salom sizga. Sizlarga. Hammamiz tomosha qilyapmiz demoqda Ahmet Mutallov sizni. Malika yozmoqda, assalomu alaykum, O'zbekistonning eng go'zal super qaynonasiga va Jamol Sandoyevga Shvetsariyadan salom. Sevamiz, sevamiz sizni Saidaxonim demoqda. Rahmat, xursandman. Zile Ismatovna, salom Izraildan. Saidopa, siz juda ham go'zalsiz, hamma vaqt shunaqa kulgingizdan arimasin demoqda. Adilmurod Abdullayev, salom Saidopa. Hayotda ham shu roldagi qaynonalarga o'xshab qolmasmikin siz demoqda Adilmurod. Yo'q, men yaxshi qaynanaman, ishonavering. Demak, o'z obrazingiz esda qoladi, real obrazingiz. Amerika Qo'shma Shtatlaridan Anvarjon, demak, Saliyxanov, Saliyxonov, salom yo'llamoqda, umri ziyoda bo'lsin dedi. Gap yo'q demoqda boyagi ijroingizga Isayev. Nechta farzandingiz bor? Kelin tushirganmiz dedi Saodat Qayumova. Ikkita farzandimiz bor. Kelin tushirganmiz, uchta nevaram bor. Yosh san'atkorlarga tilagingiz, Otaxon teatrida qachon jiddiy spektakllar qo'yiladi? Hamza ijodiga, buyuk dramaturglarga murojaat qilinadimi demoqda Farhod Abdazizov. Mana yaqinda Alisher Navoiyni yana qo'yishdi, Mirzo Ulug'bekni qo'yishdi. Juda ham ko'p spektakllarimiz bo'lyapti. Iymon degan juda yaxshi spektakl bo'ldi. Hammasi jiddiy, tarbiyaviy ahamiyati bor, juda ham yuksak saviyada qo'yilyapti. Tojikistondan oila a'zolaringiz bilan rollaringizni kuzatib boramiz demoqda Muhammad To'xtasinov. Xayrli kech. Xalq xizmatlarida ba'zilarida ba'zilarga o'xshab o'zingizni olmaysiz, oxirigacha olib borasiz. Charchaganingizda ham yuzingizni burishtirmaysiz. Xullas, o'zingizni ushlab turasiz. Buning siri nimada? Biz yosh bo'lsak ham ba'zida chidolmaymiz demoqda Parvez Fattoyev sizga MyFive kanalining jurnalisti. Lekin men harakat qilaman. Chunki bilasizmi, endi tomoshabin haqiqatdan charchagan bo'lishingiz mumkin, balkim kasal bo'lishingiz mumkin. Insonda endi issiq jon. Lekin men shu san'atkor o'zini pir bo'ladimi deyman. Yo Alloh tomonidan bir kuch yig'iladimi? Sahnaga chiqqanimizda, tomoshabinlarni oldiga chiqqanimizda haqiqatdan ham butun charchoqlar ketadi. Ya'ni sizlarni yaxshi energiyalar bizga kelyapti. Sizlar mana shu muxlislar bizga energiya beradi. Muxlislar bizga ham nafas, ham dard bo'lib turishadi. Ko'z ko'zga tushadi. Ilhom olamizda. Yana ham kuch g'ayrat kelaveradi. Yana bir tomoni baribir biz shunaqa bir Alloh tomonidan berilgan bizga tabiatdan kuch quvvat bor. Xudoga shukr. Inshaalloh. Zakirov, salom opa, ijodingizga omad, Moskvadan. Rahmat sizlarga. Demak, avvalambor assalomu alaykum. Qandaysiz? Opajon, betakror Saidar Amitova. Sizga uzoq umr va tugalmas go'zallik demoqda Orifxon Barakayev. Rahmat. O'zbek san'ati uchun qilgan barcha xizmatlaringizga xizmatlaringizga minnatdormiz. Ukrainadagi muxlislaringizga salom yo'llaymiz. Rahmat. Ishlaringizga omad tilab Isayev. Salom.
Kubayeva bilan o'xshash tomonlaringiz juda ko'p demoqda Fozila. Kim bilan? Dilnoza Kubayeva. Ha, to'g'ri aytibdilar. Mana yoshligimga juda ham o'xshaydi Dilnoza Kubayeva. Ko'pchilik o'xshatadi. Shuning uchun ona bolani, qaynona kelinlarni ijro etamiz. O'zim ham yaxshi ko'raman bu aktrisani. Ko'z tegmasin. Yashang. Chiroyingizga gapim hamisha shunaqa yosharib yuring demoqda Zulfiya. Xursand qildinglar. Men ham harakat qilaman chiroyli bo'lishga. Yosharishga. Nuriddin Rahmonov Izroildan sizga salom yo'llamoqda. Salomatsiz. Nima karyera alangalik salom yo'lladi Bodilbek. Paris Atoyev yana bo'yicha savol takrorladi. Assalomu alaykum Saidopa. O'zbekistonning zo'r san'atkor ijodingizga omad edi Murodjon sizga. Xayrli kech tilaman Muslimbek. Mujgona Takirova, Takirovna, Jasur aka sizga rahmat. Abuna Saidopa sizga hurmatimiz baland. Haqiqiy Alloh bergan talant degan so'z siz uchun aytilgan. Ilohim charchamang, chiroyingizga ko'z tegmasin. Ilohim. Va savol beradilar, nega san'at yo'lini tanlagansiz? Men san'atni juda ham yaxshi ko'raman. Maktab davrida ham, oliygohlarda ham har doim adabiyotni yaxshi ko'rganman. Ona tilini yaxshi ko'rganman. She'rlar, badiiy kitoblarni ko'p o'qiganman. Shu qo'shiqlar aytardim, QVNlar, har xil bir konkurslarga, festivallarga qatnashganman. Shu ham onam juda ham yaxshi ko'radilar. Laparlar aytishlar, san'atni. Mana shundayki qiziqib, to'g'risini aytsam, oilamizda biz avlodimizdan birinchi bo'lib san'atga qadam qo'ygan manman. Mandan keyin mana jiyanlarim, qarindosh urug'larimga san'atkorlar chiqib yetib kelishdi. Lena Rustamova, vy moya samaya lyubimaya aktrisa. Spasibo. Ijodlaringizga omad tilayman karyeradan dedi Botulbek. Ilohim ko'rsin sizga Saidopa deb atam Muslimbek. Hozir men bilan tez-tez o'qib bersang, keyin savollarga o'taman. Demak, salom deyavermanglar, savol beringlar dedi Umida Rizayeva qo'shilaman sizga. Saidopa Samarqanddan katta salom dedi Jonibek sizga. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizni ko'rsam men o'z onamni ko'rgandek bo'laman dedi Fayina Rakimova. Hamma vaqt sog' bo'ling Saidopa, yuzga kiring dedi Nuriddin Rahmonov. Demak, ikkalangizga ham salom deb Umar zikrullar. Voy, mana seni aktrisam, juda hurmat. Hurmatim baland sizga Saidopa. Michigandan Mavjudadan salom aka sizga. Hammaga salom yo'llashdi. Ako, sizni yaxshi ko'raman, sevaman dedi Ako. Moskvadan salom, keling Moskvaga demoqda Fayina sizga. Chiroyli bir qo'shiq xirgoy qilib bering Saidopa. Rahmat demoq Saodat qaynona. Hozirroq aytasiz. Ikki qatormi? Mayli. Aytib beraymi hozir? Ikki qator faqat. Anaqa keling hammani anaqa eng yaxshi ko'rgan qo'shiqlar baribir yor-yorlar bo'ladi. Niyatim yaxshi qizlarimiz hammasi chiroyli o'shangilarga kelin bo'lsin. O'g'illarimiz hammani o'g'li kuyov bo'lsin. Hay hay ulan jonolanov kelin keldi. Yor yor ay kelin keldi. Tangrim qo'shgan qiz yigitga chin qo'shdi. Yor yor ay chin qo'shdi. Yor yor ay qo'sha qarib baxtli bo'linglar. Manimcha bizni tomosha qilib turgan barcha vatandoshlarimiz, xususan musofirlar, mana bu ijroingizda alohida ilhomlanishadi deb niyat qilamiz. Sanjar Sabirovich, assalomu alaykum Saidopa, Nyu-Yorkdan alangalik salom, oilaga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik, bir umr hamrohingiz bo'lsin. Savolim, siz kabi buyuk takrorlanmas san'atkorlar so'nggi vaqtlarda kamayib boryapti. Buning sababi nima? Faqat moliyaviy ehtiyojmi deb savollar. Yo'q, san'atkorlar juda ham ko'p. Yaxshi san'atkorlarimiz juda ham ko'p. Hozir ko'payib ketganda o'zimiz ham ba'zi birlarni tanimay qolyapmiz, juda ham ko'p. Lekin sizga o'xshaganlar ekan, haqiqiy talanti borlar, Saidopa. Nimaga talantlilar ekan? Mana bizning milliy teatrda talantsiz o'zi yo'q. Hammasi talantli. Hamma teatrda, bu komediya teatrida ham. Mana yaqinda Samarqandga borib, Yodgor Sa'diyev qo'ygan spektakl o'zlari bosh rolni ijro etdilar. Ko'rib keldim, Iymon. Buni milliy teatr deb sahnalashtirib qo'ydilar. Juda ham yaxshi ketyapti. Shunaqa hattoki hozir mana shu viloyat teatrini aktyorlari ham rosa tepa teng bizani aktyorlar bilan birgalikda ijro etishyapti. Talantlar ko'p. E'tibor berish kerak ularga. Ozgina. Talant ko'p, juda ham.
Muhammad to'xtasini so'ramoqda farzandim filmidagi qaysi lavhani hech qachon esdan chiqarmaysiz? Farzandim o'zi rol ijro etgan. Ha, rol ijro etganman. Men u yerda anovi bilasizmi, endi lavha emasmi? Eng yaxshi ko'rgan haligi kadrlar, sahna deymiz o'sha nevarasi bilan birgalikda yana onasi sanvanda qolasan endi men seni buving bo'laman bu oyingni tani deymidi qo'lini ushlab gapirgan joyim jiddiy ham o'zimga ham yoqadi shu bolani ham yaxshi ko'rib qolganman ana shu kadr bitta dublda olingan bolani talantiga qoyil qolganman yosh bola demak sho'rinda o'zim savollarimga o'taman sayyod opa faqat qisqa bunda javob bo'lsa yaxshi bo'ladi chunki muxlislar juda ham ko'p sizlar bog'lanish istagidagilar sayyod opa nima deb o'ylaysiz yoshlar ma'naviyatiga bugungi teatr qay darajada hissa qo'shyapti judayam ko'p hissa qo'shyapti har xil spektakllar ayniqsa judayam ko'p tarixiy shaxslar to'g'risida ham spektakllar qo'yapmiz mani nazarimda hamma teatr o'zini oldiga qo'ygan maqsadlarini bajaryapti qaysi spektaklni misol qila olasiz mana agar biz o'zimizda shaxsan spektakllarga misol qila oladigan bo'lsam shu Mirzo Ulug'bek mana Imon Alisher Navoiy keyin esimdan chiqdi judayam odam savdosi haqidagi spektakl bor judayam otiq bo'ling shunaqangi yaxshi spektakl bo'lgan yoshlarimiz shunaqa yaxshi ijro etishgan bu albatta men o'ylaymanki ko'p yoshlarimiz ko'zini ochadi to'g'ri hayotga qadam qo'yishga maqsad qo'yishga xatolardan kamchiliklardan xoli bo'lishga xizmat qiladi tushunarli necha yillik rametovasizda opa qaysi davringizda ko'proq qo'msaysiz bilasizmi har bir davrni o'zgarishi chiroyli yaxshi tomonlari bor man har bitta davrdan xursand bo'lib yashab kelyapman bundan keyin keyingi davrim ham bilan yaxshi bo'lsin faqat yaxshi niyat qilaman tushunarli o'zbek kinosining bugungi asosiy vazifalarini sanab o'tsangiz va ular qay darajada ado etilmoqda o'zbek kinosini asosiy vazifalari hozirgi kunda yana shu yoshlarimizga vatanga jamiyatga xizmat qilish yomon illatlardan masalan terroristik illatlardan haligi endi shu yot illatlar ko'pku narkomaniya deysizmi terrorizm deysizmi ekstremizm deysizmi mana shularga qarshi juda ko'p filmlar bo'lyapti yoshlarimiz adashmasin yo'ldan toyib ketmasin ba'zi bir ablahlar ularni yo'ldan urmasin degan mana shu ma'noda juda ko'p filmlar yaratilyapti tomoshabinimiz juda kelib tomosha qilishyapti manimcha albatta o'ziga kerakli ma'naviy oziqani olyaptida hozir mana filmlarimiz judayam saviyasi oshdi rejissyorlarimiz yoshlarimiz judayam ko'paydi ularga ishonib filmlar topshirishyapti davlat tomonidan ham xususiy filmlar ham juda ko'pyapti man o'zim ham rol ijro etyapman to'g'ri sayyod opa lekin son jihatdan ko'paydi sifat baribir o'sha yo'q yo'q man bunga qarshiman chunki mana ajal jodusi baron filmlari qayerda sotqin bularni nimasini saviyasi yo'q bir ikkita chiqib qolyaptiku lekin aksariyat filmlar tanazzulga yuz tutmoqda yo'q hech ham tanazzulga yuz tutmayapti mana agar kim ishonmasa kelib bizani kinoteatrlarga kirib ko'rishsin filmlarimizni man bilasizmi bitta narsadan xafa bo'lamanda ba'zan filmni saviyasi past deb gapirishadida lekin man ko'pincha mana shunaqa muloqotda bo'lamanmi yoki mana shu butun davlatlardan bizani ham tanish bilishlar bo'ladi yoki biz festivallarga borganimizda aksariyat aytishadiki biz sizlarni filmlarni judayam yaxshi ko'ramiz yaxshi filmlar ishlayapsizlar qaynona kelin bo'lsa ham farzandlar to'g'risida ota bola to'g'risida chunki bizada qaytaga ko'p joyda bunaqa filmlar yaratilmaydi sizlarni har bitta filminglarni tarbiyaviy tomoni bor
ota onaga bo'lgan mehr-oqibat bor. Qaynona kelin o'rtasidagi o'sha mehr-oqibat. Mayli, kamchiligini ham ko'rsatib o'tasiz. Lekin balkim ko'pchilik bizni tomonda deyshada qaynona kelin yashamagani uchunmi? Bizda bunaqa filmlar umuman yo'q. Bunaqa filmlar yaratilmaydi. Shuning uchun bizani kassetalarimiz olib ketishadi, disklarimiz olib ketishadi. Hattoki sotib olishadi. Biz o'sha yerga borib shuni ularga sovg'a qilamiz. Chunki ular albatta bizga o'zbek filmi chiqqan har bir diskini olib kelinglar deyshar ekan. Men hech qachon boshqa odamlardan, boshqa yurtda, boshqa davlatda odamlardan bizani filmga nisbatan yomon munosabatini yoki kamchiligini eshitganim yo'q. Said opa sizdan o'zbek kinosi uchun yaxshigina advokatlar chiqar ekan. Bunga ma'lum bo'ldim. O'zbek kinosini himoya qilish uchun shu qadar yonib kuyyapsiz. Menimcha buni kinochilar inobatga oladigan umiddamiz. Albatta, chunki men ishonib gapiryapman-da. Tushunarli. Lekin omma unaqa fikrda emas-da. Bu haqida yana qaytamiz. Bu fikrlarga yana qaytamiz. Demak, endi bilasizmi, guruch kurmaksiz bo'lmaydi deyishadi. Bitta ikkita bo'lishi mumkin. U hamma yerda bor. Kamchilik degan narsa bor. Bitta ikkita. Lekin 80% bizani filmlar zo'r deb hisoblayman. Yashang advokat xonim degan bo'ladim. Shu joylarda sizni el xizmatlarida ko'p yurasiz. An'analar, urf-odatlar yillar osha o'z rangini saqlab qolayapti. Albatta saqlab qolayapti. Mana biz juda ham ko'p viloyatlarda bo'lamiz. Boringki, mana bayramlarda, tadbirlarda, Navruz bayramlarimizda, Mustaqillik bayramlarida, keyin bizda hozir juda ham tadbirlarimiz ko'p, yoshlar bilan tadbirlarimiz ko'p. Hamma viloyatlarda, eng chekka hududlarga borganimizda ham bizani ey mana yaxshi ko'rgan o'z bayramimiz, sumalagimiz, bu bizning milliy qadriyatlarimiz. Keyin o'sha kiyimlarimiz, milliyligi, bizani zibigardonlarimiz, do'ppilarimiz, kashtalarimiz, umuman hammasi biz qaysi viloyatlarda bo'lmaylik, qizlarimizni o'z qo'li bilan tikkan do'ppilarni ko'rib, o'z qo'llari bilan tikkan o'sha kashtalarni ko'rib, butun ansamblni tikishi qo'llari bilan, bilasizmi, bu qo'l mehnati juda ham katta nima mahorat talab qiladi. Endi men to'ylardagi xizmatlaringizdan nazar tutyapman, o'sha to'ylar. Bugun haddan ziyod zamonaviylashib ketmadi. Bor, bor. Bunisiga mayli, men aytmayman. Haqiqatan ham zamonaviylashgani ham bor. Haligi yana guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganday, ozgina haligi kiyimlarini haddan tashqari, balki bilmayman, chet elga taqlid qilishadimi, o'shalari ham bor, yo'q deya olmayman. Lekin baribir bizani ayollar, bizani qizlarimiz 80% iboli, xayoli, andishali, hamma joyga yopib yuradigan. Shay Надмира Мурад, ассаламу алейкум. Очаровательная Саида Апа, вы моя самая любимая актриса. Обожаю все ваши роли, вы свои роли чувствуете. Желаю вам крепкого здоровья свое и всего самого наилучшего. С любовью, Надмира. Опаджан, сезны, идет в языке пьет это Азиза. Джафар Муинов, Саида Апа, Аленгелик Салам. Салам, Джафар. Умара Зикрилла, икинчи инь яхши режиссер, ёш режиссер, ким сезы чунды псорамокта? Yosh rejissyorlardanmi? Ozod Shams. Assalomu alaykum, Sankt-Peterburgdan salomlar. Zayd opa sizga dedi Sherzod Turdiyev. Ako Akbarxonovich, Zayd opa agar iloji bo'lsa, kelin qaynona o'rtasida bo'ladigan muammolarni kino qilib ko'rsatsa bo'ladimi? Hozirgi muammolardan, eng katta muammolardan biri deb o'ylayman. Yangi oilalar ajrashishi juda ko'p. Nima deb o'ylaysiz, shuorimda? To'g'ri, bor. Yo'q deya olmayman. Mana shuning uchun biz ham yaqinda yana qator bir 3-4 filmlarni aynan mana shu oilani saqlab qolish uchun ayniqsa Rustam Sadiyev Er bermoq, jon bermoqni ikkinchi qismini ishladilar. O'shani biz ko'rdik, borib premyerasida bo'ldik. Keyin anaqa san'atkorlar bilan yopiq premyerasi bo'ldi. Savol-javob bo'ldi, jurnalistlar juda ko'p kelishdi. Muloqot yaxshi bo'ldi, jonli bo'ldi-da. Hamma o'zini fikrini aytdi. Aynan mana shu haqiqatdan ham film qizlarimiz ham yaxshi ijro etishgan, yigitlarimiz ham Adis Rajabov, Dilnoza Bubayeva, yana Dilnoza degan qizlarimiz yaxshi ijro etishdi. Sizlarga ham tavsiya qilgan bo'lardim shu filmni albatta ko'ringlar.
o'sha oxiri yaxshilik bilan yakunlangan, chunki sabr toqatda gap katta. Ayniqsa qizlarimizga aytgan bo'lardim, sabr toqat qilinglar, har bir narsaga shukrona keltiringlar. Chunki hozir hamma narsa, hamma o'ziga muhayyo, hamma narsa bor. Shunaqangi tinch, osoyishta, hamma narsa. Qizlar, erga tegish oson, etigini tortish qiyin. Shunga rioya qilinglar, ajralmasdan yashashga harakat qilinglar. Mana-mana hamma narsaga o'zimdagi o'sha turmushga chiqqanimda niyat qilib chiqqanman. Eng katta narsa bu turmushga chiqayotganingda chimilligini ichida niyat qilish. Ey Xudoyim, meni hech qachon yo'ldan adashtirmagin. Shu bitta nikoh bilan oxirgacha shu nikoh bilan o'tay deb niyat qilgandim. Mana shu niyatlarimga yetib kelyapman. Ilohim ko'z tegmasin. Mana Jumadlar Ahmedov bilan 36 yil bo'lib turmush qurganimizga. Hamma narsa o'tdi bizning ham oramizda. O'tmadi deya olmayman. Lekin bir-birimizni tushunib, sabr-toqat qildik. Mana hammasi o'tib ketdi hozir. Yaxshi ko'z tegmasin, sabr toqatda gap ketdi. Baxtlar abadiy bo'lsin. Iloyim, manozir aytayotgan maslahatlaringiz juda ko'pchilikka asqotadi deb o'ylaymiz. Iloyim. Keling bir real misol keltiring. Keliningiz bilan o'rtangizdagi kelishmovchiliklarni qanday bartaraf etasiz? Men bilasizmi, har doim kelinam birovning farzandi deyman. Men masalan o'zimni olsak, juda ham kelinimni yaxshi ko'raman. Men har doim qizim yo'qligi uchunmi yoki u ham birovni farzandi ekanligi miyamda turgani uchunmi yoki o'zim ham vaqtida kelin bo'lganman shu narsani keyin ko'proq mana shunaqa qattiq qo'l qaynonalarni ijro etganim uchunmi hayotda juda ham yumshoq qaynonaman kelinimni juda ham yaxshi ko'raman birinchi bilasizmi nima uchun men qaynonalarga doim aytaman kelin bilan yaxshi bo'linglar deb chunki keliningiz bilan yaxshi bo'lsangiz keliningizga mehr bersangiz, uni asrab avaylasangiz, birinchi o'rinda siz o'g'lingizni asrab avaylagan bo'lasiz. Agar siz kelinga yomonlik qilsangiz, kelinni qo'yib tashlaysiz, o'tirsa uboq, tursa supoq qilsangiz, u alamini kimdan oladi? O'g'lingizdan oladi. Kimni umri qisqaradi? O'g'lingizni umri qisqaradi. Shuning uchun o'g'lim yaxshi bo'lsin, kasal bo'lmasin, infarkt bo'lmasin, umri uzoq bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin, oilasini shunaqa chiroyli, mukammal oborishsin desangiz, o'g'lingizni sog'lig'i uchun kelinimiz bilan dugona bo'ling, kelinizga yaxshi gapiring, kelinizni har tomonlama, har vaqt uni yonini olib turing. Keyin sizga sog'lom farzandlar kerakmi, navaralar? Farzandim sog'lom tug'ilsin, mana avlodim kelajakda sog'lom bo'lsin, jamiyatga kerakli bo'lsin, har tomonlama mukammal inson bo'lsin deb xohlasangiz, yana bir karra kelinizga kelin jonim deb muomala qiling. Qarang, real hayotda ham real qaynona sifatida maslahatlaringiz qanaqa chiroyli. Rafiqasiz, onasiz, buvisiz, ayolning oiladagi o'rni bo'lakcha vazifalari ko'p. Qay darajada ulg'ayapsiz? Mana aynan shu bugina shu nimaga savol berishdi-da. Harbiylar bilan uchrashuv bo'lganda, Saida opa, mana uchrashuvga ham keldingiz. Biz bilamiz ko'p filmlarda, spektakllarda, teatrda, keyin seriallarda bandsiz. Keyin qancha bir ko'rsatuvlar bo'lib turadi televideniyada, Jumadlar Ahmedov bilan chiqishlaringizni ko'ramiz. Undan tashqari yana xalq xizmatlarida bo'lasiz, qanaqa qilib ulgurasiz deyshadi. Men aytaman, mana nazarimda bizani muxlislarimiz, bizni tinchligimiz, bizga mana shu muxlislarni berayotgan kuch-quvvati, bizga ham kuch-quvvat beradi shu muxlislarni o'zi. Chunki men kasbimni yaxshi ko'raman. Kasbingizni yaxshi ko'rdingizmi? Demak, har doim yaxshi narsalarga talpinasiz-da, hamma narsaga ulgurishga harakat qilasiz. Oilaga ham, bola-chaqaga ham, turmush o'rtog'ingizga ham. Hatto men aytdim, men kelinim bo'lgan taqdirda ham, men kelinim bor deb hamma ish unga tashlab qo'ymayman. Bemalol uyda o'zim uy ham yig'ishtiraman, ovqat ham qilaman, kir, dazmol, bola hammasiga, hattoki mehmondorchilikka borishga, qarindosh urug'larni kutib olishga. Bizani uyda ko'p qora mehmon. Buyog'i xo'jayinim Turkistonlik, biz Samarqandlik, buyog'i Toshkentda yashaymiz. Qancha do'stlarimiz bor viloyatdan keladigan, hammasini ham kutib olaman. Inson yashashni yaxshi ko'rsa, mana shu yashayotgan joyiga rossiyam
mehr bersa, har bir kuniga shukrona keltirsa, har bir kunida ko'proq ish qilishim kerak, ko'proq harakat qilishim kerak, ko'p narsaga ulgurishim kerak deb harakat qilsa, hamma narsaga ulguradi. U o'ziga bog'liq. Nishon. Hayotni sevishingizni, hayotga bo'lgan mehringizni qanaqa qilib, qay alfozda bildirib turasiz? Bildirganimiz sababi mana shundada. Yo'q, qani qaysi ko'rinishda bildirib turasiz? Ibodat qilib aytasizmi hayotga bo'lgan muhabbatingiz? Men aytayapsizki, hayot sevish kerak deysiz. Judayam, o'zim yaxshi ko'raman. Judayam yaxshi ko'raman. Hayotni yaxshi ko'raman. Yashashni, yaxshi yashashni undan ham yaxshi ko'raman. Har bir kunimga shukrona keltiraman. Va hayotga bo'lgan minnatdorchiligingizni qaysi ruhda ko'rsatib turasiz? Hayotga bildirib turasiz? Hayotga bildirganimning sababiki, mana meni agar birorta inson mana filmga chaqiradimi, tadbirga chaqiradimi, to'yga chaqiradimi, teatrga mani taklif qilishadimi, tadbirlarga jo'natishadimi, men har doim chiroyli kiyinib, o'zimga qarashga ham ulgurib, hamma tomonlama mukammal bo'lib keyin ko'chaga chiqaman. Har doim kulib turib kech ko'rinam, kulib turib shukrona keltirib uyga kiraman. Mana shuni o'zidan bilinib turadi. Hech qachon jahl qilmayman, doim kulib turaman. Qashang. Mana shunday pozitiv kayfiyat siz hech qachon tark etmasin va hayotdan nolib yuradigan odamlarga mana shu kayfiyatingiz yuqsin deb qolamiz. Ravshon Xolmatov, salom Said opa, Super kelinchak kinosi yaxshi ishlangan, lekin Diana tufayli kinoni mavqeyi tushib ketdi. Siz bunga nima deb o'ylaysiz? Yo'q, mavqeyi tushgani yo'q. Xalq yaxshi ko'radi. Haligacha eslashadi, Diananing ham eslashadi, filmni ham yaxshi ko'rishadi. Hattoki muxlislarimizga qoyil qolaman. Hamma narsada kechirimli ular. Haligacha tomosha qilishadi. Disklari haligacha sotilyapti, haligacha olishyapti. O'sha filmda keliningiz, ya'ni Diana bilan so'nggi marta qachon suhbatlashdingiz? Menimcha 1 yilcha bo'ldi-yu, 1 yildan kammi? Ishimizga qaraganda hozir oilali, farzandli bor. Oilali, farzandli, baxtli, yaxshi. Hayotidan mamnun, o'sha chiroyli. Mana nazarimda balkim yana san'atga qaytish niyati bor. Va siz buni istaysiz, bir aktrisa sifatida. Men xohlayman, istayman. Tushunarli. Maslahatlaringiz uchun ofarin demoqda Umarov Zikrulloh. Ay, rahmat. Yana o'z savollarimga o'taman. O'zingiz uchun bachkana ko'ringan rollaringizni sanay olasizmi, Said opa? Bor, yo'q demayman. Bor. Nima uchun? Chunki hayotda bachkana odamlar bor. Mani yoshimda ham bachkana xotinlar bor, yo'q emas. O'sha uchun ham shunaqa obrazlarni yarataman. Kim ko'ring, shu xatolarga yo'l qo'ymang. Chunki har doim ham o'zingiz biz endi oynadek aks sado bo'lib ko'rsatamiz. Yaxshini, yomonni, yengiltaklarni, haligi hayotda bachkanalar ko'p. Ba'zan bachkana, bachkana deyishadi. Bachkanalarni ko'rib bachkana obraz yaratamizda biz. Yengiltakni ko'rib yengiltak obraz yaratamiz. Biz teatr bu tomosha. Teatrga tomosha ko'rishga kelishadi. Kino ham? Kino ham bu tomosha. Kinoda bu biz oyna. Kinoni mana ko'ryapsizmi? Oyna deb biling ekranni. Ana shu oynani biz aks sado bo'lib sizlarga o'zingizni ko'rsatamiz. Tushunarli. Yaxshi tomonini olinglar, yomon tomonini olmanglar. Tomoshabin o'zini topadi. Kimga? Albatta. Hamma o'z qiyofasini topadi. Tushunarli. Demak, odatda siz filmlar uchun rol tanlamaysiz. Gonorar bo'lsa bo'lgani. Gonorarga ham uncha ishim yo'q mana. Yaxshi ko'rsam o'ylab ketaveraman. Tushunarli. Qaray mana vatandoshlarimiz qanaqa xursand musofirlarimiz. Nuriddin Rahmonov Isroildan ko'rib xursand bo'lding. Rahmat, juda ham yaxshi so'zlar bo'ldi. Ishlaringizga omad tilayman. Sevaman deb sizga mana sevgisini bildirmoqda Nasiba xonim. Administratoringizning telefonini so'ramoqda Nazira Masmudova. Mayli. Qayerdan topsa bo'ladi administratoringiz? Administratorim 963-50-85. Tushunarli. Almatadan sizga Jasur Karimov salom yo'llamoqda. Rahmat. Sizga mashhurlik keltirgan rolingiz, turmush o'rtog'ingizga o'ynagan rolingiz o'zingizga ma'qul bo'lgani demoqda Fayina. Turmush o'rtog'ingizdan birinchi marotaba menimcha juftlik tarzida chiqqansizlar. O'shalar orasidan eng yoqqan. Kinodami? Kinoda.
Кинода o'zimiz prodyuserlik qildik, o'zimiz yozdik, o'zimiz qo'ydik. Qudajonlar degan film. Lekin muvaffaqiyatga uchramadi. Muvaffaqiyat yaxshi, yaxshi, judayam yaxshi ketdi. Aynan bizni o'zbek film niyat qilib, orzu qilib yurgan o'sha filmni bizga albatta o'zimiz yaratdik, chunki men xalq ichida ko'p yuraman. O'sha aynan muxlislarimizdan eshitardim-da, ba'zi bir kinolarimizda ozgina qizlarimiz mana shu tayoq-bayoqni ochiq, sochiq chiqishi, urush janjal yoki mana otasiga tegaman, tegmayman deb mana shunaqa filmlarimiz yaratilganda muxlislarimiz Saidaxon shunaqa film yaratinglar, qizlarimiz iboli, hayoli bo'lsin, ochiq-sochiq kiyinmasin. Bir paytlar biz turmushga chiqqanda ko'zimizni mana shunday qilib turardik. Turmushga chiqasanmi deyishganda hattoki indamasdan chiqib ketardik. Yoki ko'zimizni pastga qilib javob berardik. Shunaqa film yaratinglar, shunaqa. O'shalardan kelib chiqib biz Qudajonlarni yozdik. O'sha filmni yaratdik. Mana mana shu mart oyida ham 4 martdan 5 marta berildi hamma kanaldan. Chunki judayam milliy urf-odatlar, milliy qadriyatlarimiz, ibo, hayo, qudalar, mana yoshlarni turmush qurishida, ajralmasligida qudajonlarni ham judayam katta oldiga qo'ygan vazifasi bor-da. Ko'p narsa qudajonlarga ham bog'liq. Agar voy qizingiz unaqa, o'g'lingiz bunaqa desa, voy sarpasi bunaqa anaqa desa, ajralib ketaveradi. Yoki bo'ldi qizim, seni bir tarsak yurdimi-ki, men o'zimni tor qarnimga siqqan keng uyimga sig'adi deb daroq olib kelsa bo'lmaydi-da unda turmush. O'sha uchun biz ham aynan Qudajonlarda shu narsalarni yaratganmiz. Mana borgan sari Qudajonlar filmini ko'proq ko'rishyapti, yaxshi fikrlarni aytishyapti. Tushunadi, Ravshan, rahmat sizga bu ishlaringizga, omad, ilohim umringizni uzoq va biz ham ko'p kinolarni ko'rib turaylik sizdan demoqdan. Xo'p, harakat qilyapman. Nazira, rahmat. Salom Said opa, hamma kinolaringizni ko'rib boraman. Omad va baxt va O'zbekiston xalq arsi bo'lishingizni xohlaymiz deb aytdi Qodir Qo'jonov. Menimcha allaqachon bo'lishingiz kerak edi. Bu mening o'zim shaxsiy fikrim. Bo'ladi, bo'ladi. Chunki xalq uchun xizmatlaringiz ancha. Ulug'bek Qodirovni yaxshi ko'ramiz. U bilan o'ynagan kinolaringiz haqida gapirib bera olasizmi dedi Malika. Faqat bir og'iz gapirsangiz, chunki tezlashtirishimiz kerak. Xo'p, xo'p. Ulug'bek Qodirovni juda ham o'zim ham hurmat qilaman. Yaxshi, mehnatkash, chiroyli, omadli yigit. Hamma o'ynagan rollari yaxshi. O'sha o'g'limni o'ynagan paytim juda xursand bo'laman. Omadini bersin. Qaysi filmda u? Majruhda o'ynadi-ku o'g'limni. 3-4 ta filmlarda anaqa Sevinch, keyin yana 3-4 ta filmlarda ish qilib o'g'limni o'ynagan. Eng yaxshi o'g'il kim sizga kinoda? Endi bitta deb aytta olmayman, chunki bilasiz mana Alisher Uzoqov, Adis Rajabov, ana Ulug'bek Qodirov juda ham ular. Birinchi sanadingiz demak, o'sha Adis Rajabov. Qadrliman, qadrliman. Tushunarli. Namanganga to'yga aytsak kelasizmi demoqda Odilbek? Albatta, albatta. Mayli, bu aktrisa ko'rib juda ham xursand bo'ldik demoqda Nastya. Salom Jasurga, sevimli aktrisamizga Moskvadan salomating iltimos demoqda G'ulomjon. Rahmat. Firuza Muradova, mashhur prodyuser so'ramoqda. Said opa, salom. Amerikada konsert haqida ham bir nima desangiz. Firuza Muradova bilan borganmiz. Uzr. 2 martda yaxshi o'tgan edi. Voy, muxlislarimiz ko'paygan. Juda bir chiroyli yaxshi bo'lgan. Ammo bizani san'atimizni yaxshi ko'rishar ekan, shundan xursand bo'lganman. Mayli, yana nasib etsa taqdir bo'lsa borarmiz. Tushunarli. Mavjuddan so'ramoqda. Super kelinchak filmini juda yaxshi ko'raman. Lekin shu kinoning hikmati nimada deb o'ylaysiz? Boshqa xalqdan kelin olish ham okey degan ma'nomi demoqda Mavjuddan. Mana bir zamonaviy savol. Birinchidan hamma ham inson. Hamma ham yaxshi ko'rishi, sevishi, muhabbat bilan turmush qurishga, hammani baxtli bo'lishga haqqi bor. Biz mana shu filmdan oldin shaxsan biz o'zimizni qarindoshlarimizdan bo'lgan armiyaga borib xizmat qilganda Ukrainada menimcha uylanganlar o'sha ayol
O'zbekistonga kelgandan keyin shunaqangi uyim, joyim, bolam, chaqam deydigan bo'lib, shunaqa liboslarimizni kiyib, milliy qadriyat, milliy urf-odatlarni bajarardiki, uncha-buncha bizni o'zimizdan ko'ra u hamma narsaga rioya qilardi. Qarang, shunaqangi ayollar bor. Demak, o'shanaqa ayollarni ko'rib qanaqa millatdan bo'lsan, qat'iy nazar kelin qilishi boshlashdi. Men o'zim juda ko'p guvohi bo'lganman. Amerikadan, Xitoydan, Koreyadan, Yaponiyadan kelin qilishganlarni salomlarini ham o'zim o'tkazganman borib. Juda ko'p mana shu bitta menimcha sevgi, muhabbat. O'sha qizlarimiz bizani milliy liboslarimizni kiyib, do'ppilarimizni, mana shunaqa tonlarimizni kiyib kelin salomlar qilishdi. Ba'zi birlari mana yillar o'tgandan keyin ham uchrashdik, o'shalar bilan juda ham baxtli yashashyapti. Kim bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa millat bo'lishdan qat'iy nazar, men o'ylaymanki, inson bo'lsin, odam bo'lsin, mehrli bo'lsin, oqibatli bo'lsin. O'sha super kelinchakdagi kelin kabi keliningiz bo'lishni istarmidingiz? Istayman. Diana. Da, Diana yo'q. Tushunarli. Hozir kino ko'rganday bo'lyapman demoqchi Nadir Murodov va Qoyil haqiqiy aktrisa demoqchi. Salom dedi, sotib oldim. Demak, hi bro, can say hello from Sydney demoqchi Jasurali. Sydneydan sizga salomlar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sog'inch salomlar Seuldan demoqchi Ruziyev. We love her. She is very lovely demoqchi Jasurali. Sizga atirgullar keldi, virtual atirgullar. Demak, assalomu alaykum Chicago'dan. Savolim bor edi. Hayotda shu yoshgacha o'z o'rnini topdim deb o'ylaysizmi? Demoqda Zi Sultanova. Ha, topdim, Xudoga shukr. Topganimga behisob shukr bo'lsin. Ilom yo'qotmay endi. Chimani Aziya Burgos New Jersey'dan bog'landi. Kinolarda kim siz uchun zo'r partner? Ya'ni bir-biringizni yaxshi tushunib o'ynaysiz demoqda Odilbek Hakimov. Mana endi ustoz san'atkorlarimizdan Murod Rajabov, Ubaydulla Omon, Matyoqub Matchonov. Endi o'zimni turmush o'rtog'im ham yaxshi partnyorman, yaxshi ko'raman. Lekin ular mendan yosh ko'rinadilar-da. Shuning uchun ko'proq menga er-xotinni berishmaydi. Chiroyli. Faina Rakimova, Saidopa, maza qildik suhbatdan. Oilada o'z o'rningiz bor. Sizga o'xshagim keladi. Menga maslahat bering. Qanday qilsam kuchli ayol bo'laman? Hozir Moskvada yashayman, oilaliman. Voy, aylanib ketay. Eng keragi hayotda yaxshi ko'ring. Oilangizga mehr bering. Hamisha har bir kuningizga shukrona keltirib yashang. Agar ertalab turib oynani ochib, shundoq hamma yoqqa bir nazar solsangiz, qanchalik hayot shirinligini bilasiz, tasavvur qilasiz. Kundan kunga yana ham hayotda bir ma'nosi bo'ladi. Farzandlaringiz bo'lsa, undan ham yana ham ma'nosi kuchayadi. Ozgina bo'lsa ham o'sha narsalarni his qilsangiz, hayotda yaxshi ko'rib kuch to'playverasiz. Sizga Allohdan man kuch Polshadan sizga Doniyor Jumaniyazi salom yo'llamoqda. Jumanazar aka zo'r. Mavjuda. Katta rahmat Saidota. Super kelinchakdagi kinodan keyin qo'shnimiz rus qizni kelin qilishdi. Aytganingizdek juda chaqqon ajoyib kelin bo'lgan demoqda. Men sevaman sizni opa demoqda Mahliya O'rinboyeva. Saidobani birinchi ustozlari kim? Bir og'iz aytsinlar demoqda Ikrom. Men endi o'sha ustozim hayotdan o'tib ketdilar, Tursunboy aka Isroilov. O'sha ustozimni joylari jannatda bo'lsin. Tushunarli, yana o'sa bolalarga o'taman. Bolalikda qaysi aktrisa kabi bo'lishni orzu qilgansiz va hozircha? Ha, bolalikda albatta u paytda hammamiz yaxshi ko'rardik, hozir ham yaxshi ko'raman. O'zbekiston xalq artisti Gulchehra Jamilova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktrisa Gulchehra Sa'dullayeva. Shularni yaxshi ko'rib, shularga havas qilib. Haligacha shu. Haligacha yaxshi ko'raman. Tushunarli. Turmush o'rtog'ingizning qaysi maslahatini juda muhim sanaysiz va hanuz rioya qilasiz? Egilganga egil, kekkayganga kekkaygin deydilar. Lekin men sizni kekkaya deb o'ylamayman. Kekkayganga ham kekkayishingiz mumkinmi? Menda kam u hislar. Kam. Ko'pchilik qasd olishga urinadi. Sizda-chi? Yo'q, men qasd olmayman. Yomonlik qilganlarga qanday javob qaytarasiz? Ularga ham yaxshilik qilaveraman, keyin Allohdan doim insof so'raymanda. Allohim ularni shunaqangi ish bilan ko'mib tashlagin, ta'minlab tashlagin, shunaqa ish ko'paysinki, men bilan ishi bo'lmasin, vaqti bo'lmasin. Xuddi shu gapir ana yarashmayapti.
Ana qarang. Yaqinda aytganimizda. Ana. Fikrlashishi juda yaqin. Ha, fikrlashishi. Yaqinda bo'lmasa-da, har holda hammamiz birga ishlaymiz, ko'p gaplashamiz. Imkon qadar hammaga yaxshilik qilishga harakat qilamiz. Hammani rizqli, nasibali bo'lishini, yaxshi yashashni xohlaymiz. Teatr deb ko'p bir-birimizga yordam beramiz. Bir-birimizga har doim bir dalda bo'lamiz. Ham dard, ham fikr bizga. Lekin ko'pchiligi shunga rioya qiladi. Men bundan xursandman. Tushunarli. Sherzod Jumayev opajon, ertaga onamni, Gulandom opani tug'ilgan kuni tabriklang iltimos. Musofirchilikdaman deb yozib qo'ydim. Gulandom xon, men bilan yoshlar tengmikan? Mayli, Gulandom xon. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Ilohim, hayotda nimaki niyatlaringiz bo'lsa, hamma niyatlaringizga erishsin. Alloh sizga hamisha yor madad bersin. Saida opa, qaysi fe'lingizdan voz kechkingiz keladi-yu, lekin ilojini qila olmayapsiz? To'g'ri so'zligimdan. Juda ham to'g'ri so'zmanda, ko'p narsani yuziga aytib boramanda shartda. Endi bu hammaga ham yoqmaydi. Lekin nima qilay? Qon bilan kirgan, jon bilan chiqadi. Uning ustiga meni muchalim tovuqdek, tovuqshi to'g'ri so'zligi uchun ko'p daqqa ishlar ekanda. Mani yilim. Muchalim. Qaynona va ona obrazlari karyerangiz asosan tashkil etadi. Qaysi obraz siz uchun mutlaq kutilmagan bo'lishi mumkin? Qaysi? O'ynagan rollarimni aytdim. Mana qaysi rolni kutyapsiz? Bu mutlaq mana shu rol. Men uchun chunki biz sizni bilamiz, o'sha qaynona ona, oyya ona yo qaynona masha. Bir-birini almashtirib, o'rnini almashtirib turuvchi rollar orqali. Lekin qaysi rol siz uchun mutlaq kutilmagan bo'lishi mumkin? Qaysi rolni o'zingiz ham kutyapsiz? Oh, mana shu rol kerak menga. Ya umuman kutilmagan deb anaqa qilgan edim, lekin o'shani yaqinda ishlash boshladim. Xudo xolasa, ha demak premyerasi bo'lish kerak. Demak, allaqachon bu mutlaq kutilmagan rolni ijro etib bo'ldingiz. Yo'q, endi repetitsiya jarayonlari ketyapti. Demak, bu rol teatrda. Bu rol bizni mana o'zbek filmida kino studiyani qoshida teatr ochilgan. Ana o'sha yerda boshladik. Tushunarli. Bibi xonim. Boshladim. Tushunarli. Premyera bo'ldimi? Yo'q, endi bo'ladi. O'sha men mutlaq kutmagan edim-da. Hattoki men buni ijro eta olarmikinman, yo'qmikinman deb o'zimga ham savol berib qo'rqib, qo'l urgandim. Mani nazarimda iplay olyapman. Shuni xotirangiz bilan bermasligi ishonasiz. Tushunarli. Ko'z yoshlaringiz juda ishonarli chiqadi bu shaxsan ma'nosida. Hayotning qaysi voqealari sizni ko'z yoshsiz yig'latadi? Qaysi voqealari ko'z yoshsiz yig'latadi? Tushunmadim. Faqat ichingiz yig'laydi mana shu hayotdagi sodir bo'layotgan voqealarni. Qaysi birlari sizni ko'z yoshsiz yig'latadi? Unsiz. Ya'niki, odatda ko'z yosh orqali dardni chiqarib yuborish mumkin, lekin unsiz yig'lash bu og'ir. Bu og'ir, og'ir. O'shuncha yig'lab turish kerak deyishadi. Yig'lab turganingizda yuragingiz ancha bo'shaladi, sog'lig'ingiz tiklanadi. Endi unsiz yig'lashdan avval Xudoni o'zi asrasin. Lekin albatta inson bor ekan. Nimadir ta'sir qiladi yuragingizga. Meni eng unsiz yig'ladi degan narsa ba'zan eng yaqin do'stlaring dushmanga aylanadi. Va bu sodir bo'lgan hayotingizda bunaqa voqea bo'lib o'tgan. Hozir munosabatlar qanaqa? Yaxshi. Men kechirimliman. Shuning uchun ham meni kechiraman. Tushunarli. Rustam Sadiyevning Er bermoq, jon bermoq 2 kartinasini eslab o'tdingiz. O'sha kartinada so'nggi yillarda trend tusini olgan ayollarning gap yig'inlari qattiq tanqid ostiga olindi. Sizning bu boradagi fikrlaringiz, mana real hayotda ayollarning gap o'ynashi, bir-biri bilan bir-biriga o'zining taqinchog'ini maqtanishi yoki boshqa narsalar haqida. Bu fikrga qo'shilaman. Chunki meni o'zim ham ikkita mushta shunaqa gapga qo'shilgan edim. Xuddi shu voqealar sodir bo'lgandan keyin men sekingina u gapdan chiqib ketdim. Keyinchalik aytishgan vaqtim yo'q deb qo'yib qoldim. Mana lekin mana 1 yildan oshdi. Bir 15 ta san'atkor har qaysi teatrdan yig'ilishib, mana shu gapni boshladik.
Menimcha ikkinchi klub boshlandi. Ko'z temasin. Hozircha yaxshi. Chunki san'atkorlar bir yerga to'plangandan keyin albatta yana shu ijod, san'at, o'ynayotgan kinolari, premyeralari, har bir teatrda nima bo'lyapti, nima qo'yilyapti, kim qaysi viloyatga bordi, qanday tadbirlarda qatnashdi, keyin qaysi rolni ijro etkisi bor. Mana ashulalar aytamiz, she'r, g'azal, askiyalar qilamizda. Hech kim hech kimni dilini og'ritmaydi. Hech kim esiga ham kelmaydi u mebel yoki boylik yoki tilla taqinchiq, faqat san'at sohasida. O'sha uchun men aytdim, agar shunaqa davom etsa, o'yinni yana davom ettiramiz. Hozircha mana shu. Har holda balkim ham kasblar bo'lgani uchun ham hozircha ko'z tegmasin, yaxshi davom etyapti. O'sha boshqa qo'shnilarimizda maqtanchoq gapdagilarga nima degan bo'lardingiz? Gapga kelgandan keyin birinchidan kim gap o'ynashi kerak? Bir-birini tushunadigan insonlar. Teng-tengi bilan deydi, tezak qopi bilan deydi. Shuning uchun gapga boryapsizmi? Tengiz bo'lsa boring, qo'shiling. Gapga borgandan keyin hamma gina qudratni birinchidan qoldiring. Hech kimga yomon niyatda bo'lmang. Agar sizni ko'nglingizga o'shatda o'sha birorta odam yoqmayaptimi, undan ko'ra o'zingiz gapdan chiqib keting. Ularga ham xalaqit bermang. Gap didor g'animat uchun o'ynaladi. Didor shirin. 5 kunlik dunyo o'tadi, ketadi. Gapda iloji boricha yaxshi gaplardan gapiringlar. Kimdir kelin qilmoqchi, kimdir o'g'lini uylantirmoqchi. Kimdir bir yaxshi niyat bilan o'qigan kitobini gapirsin, yaxshi ko'rgan filmini, o'zi xohlagan bir qo'shig'ini, to'rt misra she'rini o'qisin, bir-biriga yaxshi niyat, yaxshi fikrlar, kelajak haqida gapirishsin. Gapiramatsa gap ko'p-ku. Shunaqangi, men endi mana ba'zan shunaqa yig'inlarda bo'lib qolsak, kuzatib turamanda, shunaqa ayollar bor. O'zi aytmayman, o'zi san'atkor deb, butunlay boshqa kasb egasi, lekin shunaqa ashulalardan, she'riyatdan, kitoblardan, musiqalardan, rivoyatlardan, keyin klassik qo'shiqlardan shunaqa xabari bor, shunaqangi ijro etib aytib bersa, shoti she'r yozayotganlar ham juda ham ko'p. Ana shunaqa joylarda o'tirsangiz, to'g'risini aytsam, maza qilasiz. Ma'naviy oziqa olasiz. Vaqti o'tganini ham bilmay qolasiz. Umringiz 10 yilga uzayadi. Gap mana shunaqa bo'lish kerak, mening nazarimda. Chunki hoynahoy oilada pulni siz ko'proq topsangiz kerak, bu menimcha shunaqa fikrlardan. To'g'ri, to'g'ri. Bu topish ovozingizni balandlatishga ham ta'sirini o'tkazganmi? Yo'q, hech qachon o'tkazmagan. Bilasizmi, qanchalik pul topsangiz, bilmayman. Men shunaqa deb o'ylayman. Mana qanchalik omadim yurishsa, shunchalik kamtarin bo'lishga harakat qilaman. Qanchalik pul topsam, ovozimni pasaytirishga harakat qilaman. O'sha topgan pulimni ko'pchilik bilan bo'lishishga harakat qilaman. Chunki Alloh hammaga rizq nasibani beravermaydi. Demak, meni yaxshi ko'rib, mana shu meni qulim deb Alloh menga rizq nasiba beribdimi? Men uni ko'pchilik bilan, uydagilarim, ota-onam, opa-ukalarim bilan, qarindosh-urug'larim bilan, hammasi bilan baham ko'rishim kerak. Men shuncha yildan buyon balkim shu baham ko'rib kelayotganim uchun Alloh menga berayotgandir shu rizq nasibani. Rizqli nasibali, chunki men tovuq muchaliman. Tovuq yettita xazinani biri deyishadi. Shuning uchun men har doim rizq nasibam ko'chaga sochilgan, men terib kelyapman, lekin uni ko'pchilik bilan birga baham ko'ryapman. Berganga Xudoim yana beraveradi. Saydoka huzur ota-onang sayyotlami? Otam o'tganlariga 7 yil bo'ldi, Xudo rahmat qilsin. Lekin onam 82 yoshdalar. Onangizga so'nggi marta nima sovg'a qildingiz? Yaqinda 2 kun bo'ldi borganimga. Juda ham chiroyli ham material olib ham katta shunaqangi chiroyli ko'rpa o'zimga yoqdi-da, o'sha ko'rpani olardim. Chunki yaqinda ozgina kasal bo'ldilar. Mayt mana shu ko'rpani to'shab yotsangiz, sizni kuch-quvvat, Alloh kuch-quvvat beradi dedim. Mana shu materialni tiktirib kiyasiz dedim. Endi qo'llarga ozgina
puldan ham berib keldim. Chunki onalarimiz farzandlaridan u nech pul bo'lishdan qat'iy nazar, yoki sovg'a yoki o'sha pul olishsa, ularga kuch umrlariga umr qo'shiladi. Yashang. Bu borada qaynonangizga ham mehribon kelasiz deb o'ylayman. Ha, qaynonam ham o'tib ketdilar, qaynotam ham o'tib ketdilar, lekin men ularni doim yaxshi ko'rgan narsalar bilan siylab, sovg'a qilib, imkon qadar yaxshi kelin bo'lishga harakat qilganman. Tushunarli. Boyagi yuqoridagi mavzuga yana qaytamiz. O'zbek tomoshabinning aksariyati bugungi filmlarimizning saviyasizligidan norishadi. Endi bu men o'zim o'tkazgan fikrlarim, ommaga qanday fikrlar kerak deb. Uzr, ommaga qanday filmlar kerak deb hisoblaysiz? Bugungi tomoshabin uchun. Endi bugungi tomoshabin uchun bilasizmi? Hammani didi har xil. Kimdir qaynana kelin mavzusini yaxshi ko'rsa, kimdir terrorizm haqida kino ko'rishni yaxshi ko'radi, kimdir boyevikni yaxshi ko'radi. Ish qilib juddayam tomoshabinlarimizni didi har xil. Shuning uchun men o'ylaymanki, mayli, yaxshimi, yomonmi, film yaratishsin, muxlislarimiz tomosha qilsin. Har qaysi filmdan o'ziga kerakli ma'naviy oziqani olishsin. Demak, bir filmni ko'rdimi, shu filmda deylik, nimadir unga yoqmadi. Demak, shuni qilmaslikka harakat qilsin. Yomon filmmi ham, yaxshi filmmi ham tomosha qilishni tavsiya beraman. Chunki o'sha yaxshidan ham, yomondan ham ko'zlariga kerakli savollarga javob topishadi, ma'naviy oziqani olishadi. Saidopa, so'nggi marta qaysi kartinani miriqib tomosha qildingiz o'zingiz? Qaysi anaqadan? O'zingiz filmlar bo'lsa, farqi yo'q. Endi hozir esimda yo'q, lekin ularni ham juda ham yashirmay, eng baribir ham yaxshi ko'rgan filmim Troya. O'shani juda ham tarixiy film o'xshash ko'raman. Ha, tarixiy film. Gladiator. Keyin uni ham ana tomosha qilaman, juda yaxshi ko'raman. Graf Monte Cristo qancha bersa, yana shuncha ko'p miriqib tomosha qilaman. Chunki bilasizmi, mana shu Graf Monte Cristo'ni ko'rgandan keyin juddayam hayotda hamma narsaga e'tibor berishga, ehtiyot bo'lishga, xato qilmaslikka, har bitta narsaga e'tiborli bo'lishga harakat qilasiz. Shu filmlarni juda ham yaxshi ko'raman. Endi albatta o'zimizni, lekin milliy filmlarimizni hammasini tomosha qilaman, erinmasdan. Qaysi biri? Endi ular juda ham ko'p. Mana bir hafta oldin qaysi o'zbek filmini tomosha qildingiz? O'zim o'ylagan shu Qudajonlar bo'ldi. Uni tomosha qildim. Keyin haligi Qudamni ko'rmadingizmi filmini tomosha qildim. Keyin Farzandim berdi, uni tomosha qildim. Keyin o'sha Er bermoq, jon bermoq. Keyin ana Baxt uyi yaxshi ko'raman. Lola Iltoyeva, Dilnoza Qubayeva o'ynagan, Otabek Musayev o'ynagan shu film. Juda ham bir tarbiyaviy ahamiyati bor. Ishlarni tomosha qildim. Oila davrasida tomosha qilish uchun 5 ta o'zbek filmini tavsiya qiling. Oila davrasida ko'rish uchun. Mana hozir aytgansiz, shu Baxt uyini tomosha qilishsin. Keyin bilmadim, nimagadir o'sha film berilyapti deb, men o'zim ham o'ynaganman. Farishta. Ha, juda ham yaxshi film, albatta tomosha qilish kerak. Uchinchisi. Endi anaqa ой, yaqinda berdi. Alisher Uzoqov o'ynadi ya o'sha filmda. Bahorda gullagan daraxtmi? Yo, kuzda gullagan daraxtmi? Mana shu esimdan chiqdi nomi. O'shani ko'rdim. Keyin yana yaqinda bitta filmni ko'rdim. Jahongir Ahmedov olgan ekan. Voy, esimdan chiqdi hozir. Lekin juda ham zo'r film. U yerda ham Alisher Uzoqov ijro etgan, Rano Yarashova ijro etgan. Janob Yechkin? Janob Yechkin ham yaxshi. Janob Yechkin. Lekin men yaqinda ko'rgan filmim boshqa edi.
Qorakuz, Qorakuz ana endi ismiga keldi. Kecha ham shuna Jahongir Ahmedov bir film olyaptilar. Ular Rama yarashmayam o'sha yerda edi. Keyin esladim. Aytdim, juda ham yaxshi chiqqan ekan shu film. Menga juda ham ma'qul bo'ldi. Oxirgacha shunaqa miriqib tomosha qildim. Yoshlarimizga, hayotda adashganlarga, keyin o'sha to'g'ri yo'lini topganlarga, o'sha har tomonlama juda bir tarbiyaviy ahamiyati bor. Zarina ham juda chiroyli ijro etgan rolini. Ammo Jahongir Ahmedov filmlarini yaxshi ko'raman. Uni hamma filmlarini tomosha qilsa arziydi. Faqat ma'naviy oziq olasiz. Shunaqa. Jahongir Ahmedovning Asaloy kartinasida rol ijro etdingiz. Keling endi ma'lumot. Buni ko'pchilik bildi. Allaqachon ijtimoiy tarmoqlarda suratlari ko'rsatildi. Yana ona rolda menimcha. Bu ona boshqa onalardan nimasidan farq qiladi? Asaloydagi ona. Asaloydagi ona men anaqa Shahzoda Muhammedovani onasi bo'lib yashab, o'zimni turmush o'rtog'im Jumadlar Ahmedov bilan. Bilasizmi, bular juda ham kamtarin oila. Har bir kuniga shukrona keltiradigan oila. Boylikka o'ch emas. Allohni berganiga shukr qiladigan iymon, e'tiqodli, andishali shunaqa ayol. Mani rolim ummat bizani oila. O'sha uchun juda ham menga ma'qul bo'ldi. Shu rolni ijro etyapman. Tushunarli. Demak, Zarruh Amanov yozmoqda. Voy, mani eng sevimli aktrisam Galangali salomlar. Rosa yoshar ketibsiz, bahor bayramlaringizni tabriklayman dedi Ravshanjon. Raj Manohar Rao, hind millatiga mansub bo'lsa yozmoqda. She's perfect. She's perfect in nature. I think she's an actress. Her feelings are so awesome demoqda. Demak, sizning harakat holatlaringizdan aktrisa ekanligingizni anglaganman va juda ham ajoyib ekanligi haqida fikr bildirdi Raj Manohar Rao. She's a professional awesome demoqda. U hayratlarini yashira olmayapti. Mana shu awesome deb o'zining fikrlarini bildirdi. Juda ajoyibligingiz haqida o'z fikrini bildirdi. Sizga yana mana virtual gullar yubormoqdan. Xullas, keyingi savolga o'tamiz. Shahzoda Muhammedova talantiga 5 ballik tizimda necha baho berasiz? Shahzoda Muhammedova. 5 ballikdan. Demak, Asaloydagi qizingiz. Asaloydagi qizim. Faqat aldamasdan. Yo, aldamayman. 4 baho beraman. Tushunarli. 4. Asaloydagi voqealar reallikka qay darajada yaqin? Voy, hozirchi shu Asaloydagi voqealar juda ko'p yoshlar orasida bo'lyapti-da. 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 O'sha uchun, lekin bu filmda o'sha bir-biri bilan tushunmay, bir-biri bilan ziddiyatli qarama-qarshi bo'lishadi, hattoki ajralishgacha kelishadi. Keyin bilasiz, mana nazarimda oldinda oqqan suvni qadri yo'q deyishadi. Bir-biri bilan shunchalik ota-onalar ularga imkon yaratib beradi. Shunchalik hamma tomonlama ularga bir-birini tushunsin, bir-biriga mehr bersin, chiroyli turmush qurishsin deb harakat qilamiz. Ikkala tomon qudali. Lekin ular qadriga yetmaydi. Vaholanki bir-biri bilan ancha oralari sovuq, ancha bir-biridan uzoqlashgandan keyin qilgan xatolarini tushunishadi, bir-biriga mehr qo'yganini, bir-birini yaxshi ko'rib qolganini, bir-birisiz yashay olmasligini ana shunda tushunishadi va oxiri yana birga bo'lishadi. Balkim mana shu yigit-qizlarimiz qanaqadir oralarga sovuqlik tushib qolganda yoki hayotda turmush qurganda o'z yo'lini topa olmayotganda darhol ajratib yubormaslik kerak. Ozgina ularni mayli imkon berish kerak. Bir-birini qadriga yetishi uchun. Balkim yana shular bir-biri bilan topishib, turmushini davom ettiradi. Bir pasda ajrim qilib olmaslik kerak. Sabr toqat. Yosh aktrisalar tarbiyasidagi nuqsonlar ularning el orasida hurmatini yo'qotib qo'yishlariga sabab bo'lmoqda. Qanday maslahatlar berasiz ularga? Endi maslahat berish oson, lekin uni bajarish kerak. O'shani e'tiqod bilan, sabr-toqat bilan, kelajagini o'ylab,
har tomonlama. Yoshlik tez o'tib ketadi. Masalan, men ham yoshligimda ko'p rollardan voz kechganman. Ko'p ba'zi bir o'zim xohlagan, chunki hamma inson hamma narsani xohlashi mumkin. Chegarasini bo'lish kerak. O'sha chegaradan o'tmaslikka harakat qilish kerak. Bilmadim, xulq-atvorda, kiyinishda, odob-axloqda, hattoki soch turmaklarida, o'sha ichki go'zalligida hamma narsaga e'tiborli bo'lish kerak. Ayniqsa san'atkor xalqi ko'zi o'ngida har doim bizni muxlislarimiz, umuman tomoshabinlarimiz, xalq san'atkor bilan juda qiziqadi. Qanaqa yashayapti, nima kiyyapti, nima yeb ichayapti, oilasi qanaqa. Shuning uchun biz doim o'zimizni o'zimiz boshqarib kontrol qilib yurishimiz kerak. Kelajakda farzandlarimizni o'ylashimiz kerak. Chunki farzandlaringiz katta bo'ladi, quda andali bo'lasiz. Hech qaysi uyalmasin. Hammasi siz to'g'risida yaxshi fikrda bo'lsin. Imkon qadar hurmat saqlashga harakat qilishimiz kerak deb o'ylayman. Tushunarli, Saida opa. Bir video tarqaldi, unda siz Zara bo'lib yerda dumalaysiz. Garchi bundaylarda Vir va Zarada uchramasa-da, o'shanda yoshlik damlaringiz yodingizga tushganmidi yo Zarani shunday tasavvur qildingizmi? Yo'q, men uni tasavvur qilganim yo'q. Men Hindistonni juda ham yaxshi ko'raman. Hind aktyorlarini, hind filmlarini yaxshi ko'raman. Chunki meni o'zi o'tmishimda men Hindiston malikasi bo'lgan ekanman. Men burjlarni, garoskoplarni o'qishni juda ham yaxshi ko'raman. Mani butun qiliqlarim, qarashlarim, kiyinishlarimda, hatto yurish-turishimda haqiqatan ham Hindistonni anaqasi kelib turadi. Mana men Hindistonga borganda ham juda ham yaxshi ko'rganman. Men haligacha orzu qilaman. Qaniydi mani hind rejissyorlari ozgina bo'lsa bir qandaydir filmlarimni ko'rishsa-da Hindistonga taklif qilishsa. Bollivudga. Ha, men jon deb rol ijro etgan bo'lardim. Hatto gonorar ham kerak emas menga. Men shunchalik yaxshi ko'raman. Sindir qo'yib ko'rganmisiz, yarashganmisiz? Ha, qo'yganman. Men rasmlarim bor, bilganimda hozir olib kelardim. Sindirlab qo'yib, butun Hindistonni liboslarini kiyib, chunki bo'lganimda juda ko'p sarilar olib kelganman. Hindistonni butun mana shu milliy o'zini kiyimlari, sarilari, ularda mana zireklar bor, taqadigan hamma zibi gardonlar bor-da, o'zlarining taqinchoqlari hammasidan olib kelganman. Uyimda turibdi. Rosa taqib o'shalarni rasmga tushganman. Keyin doim qanaqandir bir hindistonliklarni bilasizmi, menga ularni erkinligi yoqadi. Masalan, bizni filmlarda u narsa ruxsat berilmaydi. Bizda bu narsa yo'q narsa. Ammo yaxshi ko'raman. Xuddi o'shalarga o'xshab erkin bo'lishi, yilib yugurishi, ular qorlar ustida ham dumalab ketishaveradi. Loymi, suvmi, dumalab rollarni ijro etishadi. O'ynab, yengillik bor ularda, bildingizmi? Ular shunaqangi hayotni chiroyli qilib ko'rsatadiki, inson o'shani ichiga kirib ketib ishonadi. Men o'sha narsalarni yaxshi ko'rganim uchun aynan mana shu bizning spektaklimizda Antiqa qudalar degan spektaklda mana shu joyini o'zim topganman. Chunki u boylikka uch ayol bo'ladi-da, qizini turmushga chiqarishda, voy Hindistondan sovchi kelsin, jon deb men qizimni turmushga chiqargan bo'lardim dedi-da, keyin meni Hema Malinaga o'xshatishadi. Hema Malina bo'lib, mana shu yerda yelib, yugurib, o'ynab, o'tdi endi o'sha kuni Vir va Zaradagi qo'shiqni qo'yganman. Lekin boshqa paytda shu atrofkani o'ynaganimizda buni nechindan buyon o'ynab kelaman tomoshabinlarimizga, muxlislarimizga. Hattoki o'zim konsert qo'yganimda ham bor mana shu nimasi, spektaklda ham bo'lgan edi. Boshqa muzikalarga ham qo'yib, rosa ijro etaman, bilasizmi? Mana shu 60ga kirganimda ham shunaqa sakrab ijro etganimni o'yin. O'tdali ham ozginasini berishgan. Agar hammasini berishsa, dushmanlarim kuyulardi-da. Mani ertagi yugurishlarimdan, ertagi bag'ri keng bilan o'ynaganimdan, sakraganimdan, ana undan keyin birdan o'ziga keladi, oxirida voy uzr uzr berilib ketibman deydi. Men keyin u yerdagi ma'no shunaqa bo'ladiki, chet elga qizini uzatmoqchi bo'ladi. Nima bo'lsa ham boy bo'lsin, dachasi bo'lsin, villasi bo'lsin, mashinasi bo'lsin, puli bo'lsin, sarpasi bo'lsin deb. Keyin spektaklda bu ayolni
beshta davlatdan sovchi kelib tarbiyalashadi. Oxirda tavbasiga tayanib, yo'q, men chet elga qizimni uzatmayman. Mana shu O'zbekistonni o'zimni yigitlar qaysi sovchi bo'lib kelsa, qizimni shunda beraman. Sarpa so'ragan boylik ham kerak emas. O'zimizni urf-odatlarimiz, o'zimizni milliy qadriyatlarimiz, o'zimizni mana shunda mard o'g'lonlarimiz shunga uzataman deb rozi bo'ladi. Chunki meni o'sha spektakl davomida tarbiyalashadi, obrazimni endi men o'ynagan rolni obrazimni. Saidopa o'sha ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan o'sha videoni qanday jazm qanday hazm qildingiz? Men juda ham yaxshi hazm qildim. Undan keyin kelgan tanqidlarmi-chi? Bunga umuman e'tibor berganim yo'q. Chunki men o'zimga ishonaman. Men yengiltak ayol emasman. Birovni erini yo'ldan urgan emasman. Hech kimga ko'zimni qirini tashamaganman. Meni kim bilsa, haqiqatdan voy Saidaxon. Menga hamma sinfdoshlarim, kursdoshlarim, dugonalarim, hamkasblarim erini ishonishadi. Chunki seni unaqa odating yo'q deyishadi. Men azal-azaldan ichimda balkim oiladagi tarbiyadan shu narsani olgandirman. O'zim yomon ko'raman. Yengiltaylikni, behayolikni, erdan erga chiqib ketishi, boylikka o'chlikni yoki nomiga turmush qurishi, menda bu xislat yo'q. Birovni erini yo'ldan urish, uni yo'ldan urib boyligini tortib olish, uni boyligidan uchastka qurish yo'q. Men hattoki ba'zi bir shunaqa qizlar bor, ba'zi bir shunaqa ayollar bor. O'shalarga doim tanbeh berib kelaman. Doim o'shalarni urishib kelaman. Va bundaylar san'at ahlidan juda ko'p chiqadi. San'at ahlida ham bor, boshqa joyda ham bor. Ba'zan bilasizmi, o'zim o'ylaymanda, mana shu videoni balki men shu narsani ko'p gapirganim uchun tanbih berganim uchun iboli, hayoli, andishali bo'lish kerak. Hayotda ma'mundo yo'l tutish kerak deganim uchun kimdir dushmanlik qilib chiqarib yuborganmi deyman. Meni obro'yimni to'kish uchun. Mana san bizga ko'p maslahat berasan, nasihat qilasan, mana o'zing. Но это не получилось у них. Bu ular qanaqadir maqsadda qilishgan bo'lsa ham, lekin ular maqsadiga erisha olmadi. Chunki meni muxlislarim qayerga bormay, Saidaxon, biz sizni bilamiz, qanaqa ayol ekanligingizni. Bu dushmanlarning ishi. Biz unga shuni ko'rib, biz sizni yomon tomondan emas, yaxshi tomondan muhokama qildik. Saidaxon 60 ga chiqqanda ham ularni yelib, yugurib, sakrab, yengil harakat qilib san'atni yaxshi ko'rishini qarang. Biz ham mana shunaqa bo'lishimiz kerak deb biz havas qildik deyishdi. Mana shu videorolikdan keyin yana ham muxlislarim menga hurmati, sevgisi, muhabbati ortdi. Shuning uchun kim uni yomon niyatda qilgan bo'lsa, lekin menga plus bo'ldi. Men xursandman. Qaysi xatolaringizni kechira olmaysiz? Endi hammada ham bo'ladi xato, yo'q deya olmayman. Balki ba'zan kimnidir qattiq ranjitgan bo'lsam, o'shandaki o'zim pushaymon qilaman. Nimaga shuni qattiq ranjitdim, nojo'ya balki. Kechirim so'raysizmi? Ha, kechirim so'rayman. U shunaqa paytlar bo'ladiki, ayb unda bo'ladi. Gunoh unda, ayb unda bo'ladi. Bir-ikki kun kutaman. Agar u kechirim so'ramay tumtayib yursa, o'zim kechirim so'rab, o'zim borib yarashaman. Chunki urushib, qanaqadir gina qudrat qilib yashash men uchun qiyin. Men hamma bilan yaxshi munosabatda bo'lsam, yashash osonroqda. Tushunarli. Bu fikrga qachon keldingiz? Ya'ni mana shu birodimni o'tib qo'ysam, birinchi o'zim kechirim so'rayman va Yoshligimdan ham shunaqaman. Maktabda ham shunaqa edim. Qattiq ham urishardim. Juda qattiq qo'llik ham qilardim. Menga o'sha paytda sinfdosh qizlarimiz qaynana deb laqab qo'yishgan. Demak, maktab davridan laqabingiz bor. Qarang, shu narsa borib hayotda rollarim bilan qaynana bo'lib qoldim. Qattiq qo'ldim, lekin o'shanda ham nima bilasizmi, qanchalik qattiq qo'l bo'lsangiz, shunchalik mehringiz ham kuchli bo'ladi.
Tushunarli. Suhra Baqat so'ramoqda. Assalomu alaykum. Sizning fikringizcha o'zbek kelinlari uchun asaloy chet elda o'tishi o'zbek millatiga to'g'ri keladimi? Bizda O'zbekiston madaniyatiga to'g'ri kelmaydi-ku degan mantiqli fikr. Yo'q, nega? Nega? Nega to'g'ri kelmaydi? Biz dunyo ko'rishimiz kerak. Chet elga borganda qaytiga o'sha yosh kelin kuyov mayli qurbi yetgan albatta jo'natadi. Kim qurbi yetmasa jo'natmaydi. Shu yerda ham asal oy uchun juda joylarimiz, dam oladigan yerlarimiz juda ko'p. Endi kimdir qurbi yetib o'sha yoshlarga bir tomondan yaxshi, ana uncha mebel qilgandan ko'ra, mamuncha sarpo qilgandan ko'ra shu pulni yig'aylikdi, asal oyni chet elga jo'nataylik deb. Qaytaga o'sha yoshlar chet elga borib, hayotda qadriga yetib kelishadi. Shukrona keltirib anaqa yashashni boshlashadi. U yerdagi hayotni ko'rib, u yerdagi voqealarni ko'rib, u yerdagi mehr oqibatni ko'rib, solishtira boshlaydi o'zini yurtida. O'zbekistondagi ko'p narsalar boshqacha ekan, u qadriga yetishim kerak ekan-ku deydi-da. Ham dunyo kezadi, ham chet el madaniyati bilan, odamlari bilan tanishadi, mehr oqibatini ko'radi. Hamma tomonlama foydasi bor. Ham qaytib kelgandan keyin o'zini yurtiga, o'zini ota-onasiga, o'zini yashatganiga shukrona keltirib, chiroyli turmushini davom ettiradi. Mana shunaqa deb o'ylayman. Chiroyli Saida opa, yaxshi amallarni ko'paytirishni qaysi mahallalarda ko'proq o'ylaysiz? O'zi bilasizmi, yaxshi amallarni ba'zan boshingizga bir og'ir musibatlar tushganda yoki kimdir dilingizni qattiq og'ritganda yoki siz uni dilini og'ritganingizda o'sha paytda haqiqatdan ham o'ylanib qolasiz. Yaxshi amallarni ko'proq qilishim kerak. Chunki insonni mana shu yaxshi amallar ba'zan yomon narsalardan asrab qoladi. Chunki yuqorida oliy hakam bor, egam bor. Hamma narsani hisob-kitobi bor deyishadi. Va final savolim. Istaysizmi yo'qmi, berganlarini hayot birma-bir ola boshlaydi. Sog'liq, yoshlik, shuhrat, omad. Nima siz bilan so'nggi nafasingizgacha hamroh bo'lishni istaysiz? Oxirigacha men bilan iymon, sabr, toqat. Men har bir kunimga shukrona keltirib yashayman. Yana bir marta aytaman. Men mana shunday jamiyatda, mana shunday O'zbekistonda jannat makon yurtda tug'ilganimdan xursandman. Shunday yurtdoshlarim borligidan, muxlislarim borligidan, teatrim borligidan xursandman. Bizga Alloh bergan yurtboshimiz borligidan xursandman. Hayotimiz juda ham chiroyli. Kundan kunga mana yurtimiz gullab yashnayapti. Hozir butun dunyo bizga havas qilyapti. Havas qilib qolishsin. Biz ham shunaqangi bir harakat qilib, hamjihat bo'lib yurtimizga o'zimizni hissamizni qo'shaylik. Mehr oqibatli bo'laylik. Hamma bizga havas qilsin. Aytishadiki, agar yer yuzida bir ayol bo'lsa, muhabbat bor yer yuzida. Agar yer yuzida bir erkak bo'lsa, hayot bor yer yuzida. Agar yer yuzida bir go'dak bo'lsa, kelajak bor yer yuzida. Agar yer yuzida bir daraxt bo'lsa, rohat bor yer yuzida. Agar yer yuzida bir qarich yer bo'lsa, vatan bor yer yuzida. Shular hammasi bor bo'lsin. Hamisha hamjihatlik, mehr oqibat yo'qolmasin. Saida opa, tashrif uchun kattakon rahmat. Mottomizni eslatib o'taman, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz va uchrashdik bugun Saida Rametova bilan va yana uchrashamiz. Rahmat. Rahmat. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz. Bu kanalning streamlari biz bir necha daqiqalar davomida, balki soatdan oshib Facebook streamda sevimli aktrisamiz bilan suhbat qurdik. Endi mana Insta Live ko'rib turganingiz mana shunday xushsurat aktrisamiz. 60 ni urib qo'yibdilar, lekin hali ham yoshlardek g'ayratli, shijoatli va mana shunday go'zal aktrisamiz, nurli chehra egasi Saida xonim Rametova. Assalomu alaykum yana bir marta. Assalom.
Demak, InstaLife'da manimcha bu birinchi sizni suhbatingiz bo'lishi uchun. Endi mana salomlar boshlandi. O'zbeklar sizga salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum dedi Maftun. Rasul Obidov assalomu alaykum dedi. Salom yo'lladi. Ruslan Mirzayev, Akmal assalomu alaykum dedi. Astanadan assalomu alaykum deyishmoqda. Usmon assalom yo'llamoqda. Assalomu alaykum dedi Samir Nizamova. Bu yerda salomchilar juda ko'p. Mehmet salom yo'llamoqda. Saidob Islomov salom. Sog'lik tilayman sizga. Tinchlik, omonlik tilayman. Saidob Istanbuldan salom demoqda avasxan. Sizga Ufadan Dilnurbek salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum opajonim dedi. Demak, Dilsancha. Ana meni вообще, мне вообще не нравится это Севана. Men yoqtirmas ekanman. Bu ham bo'lishi mumkin. Men hech ham qarshilik qilmayman. Hammani o'zini didi bor. Unga ham omonlik tilab qolaman. Demak, shaf fotograf. Assalomu alaykum. Saidob Istanbuldan salomlar sizga demoqda. Aziz assalomu alaykum Saidob. Bir ko'z tegmasin dedi O'zbek habibi. Assalomu alaykum demoqda Moskvadan Kamronbek. Assalomu alaykum Saidob demoqda Kasimov Jaz. Assalomu alaykum Jasur aka. Saidob demoqda Sabrina sizga qaynonajon demoqda. Rashid. Demak, Rajman Aharga salom yo'llamoqda. Jasur aka salom dedi Ruslan Mirzayev. Manimcha o'sha mashhur prodyuser Ruslan Mirzayev tanisangiz kerak. San'atingiz juda hurmat qilaman demoqda Dilorom. Rahmat. Prins sizga salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum Saidob, yaxshimisiz? Sizni juda hurmat qilaman. Saudiya Arabistonidan salomlar demoqda sizga. Tursunzoda shahridan Karim Rashidjon salom yo'lladi. Demak, Sardor Polshadan salom yo'llamoqda sizga. Umrlari uzoq bo'lsin dedi Shohov. Saidob Piterdan salomlar deb aytadi Mehmet. Saidob nechanchi yil javob bersinlar demoqda T11. Nima? Yilingizni so'rashmoqda. 1957 yil, 21-sentyabrda Deva. Salom bermoqda, Derskiy kat pulya reyski demoqda. Astanadan, demak, Saidob aka juda ham ochilib ketibsiz demoqda. Rahmat, harakat qilyapman. Assalomu alaykum hammaga dedi, demak, Obidjon. Akmal, 60 yoshga o'xshamaysiz, lekin har doim shunaqa chiroyli bo'lib yuring. Haqiqatda o'xshamaysiz 60 yoshga. 60 yoshda. Bu aytmaganingizcha men sizga bir 40 yoshlarni berdim. Rahmat. Demak, Abdulxayev, assalomu alaykum Jasur aka, bu men boyagi qiz, rahmat tanishganimdan xursandman. Demak, Rano demoqda, Saidob aka siz betakrorsiz deb sizga yurak yubordi. Sevmak tarasami, Saidob aka doim har doimgidek go'zalsiz demoqda Maftun. Assalomu alaykum Saidob aka demoqda Ko'mir fotograf. So'xdan sizga Alisher salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum Amerika Qo'shma Shtatlaridan demoqda Zuhra Xatjayeva. Mahmudjon sizga virtual atirgullar yubordi. Ulug'bek, assalomu alaykum Saidob aka, Farroq aka sizga ham demoqda. Qayerda Farroq aka bu yerda? Piterdan sizga atur salom yo'llamoqda. Kostema sopanga, Yekaterinburg shahridan Bobo Mahmatqulov salom yo'llamoqda. Tojikistondan Ikrom Sardor salom yo'lladi. Firuze. Assalomu alaykum Saidob aka, Qozog'istondan Alangali salom. Saidob sizni eringiz Jumadulla Ramazov asli Qozog'istonlik, ya'ni Turkiston shahridan deb eshitganman. Shuvosmi, oydinlik kiritsangiz. Rost, to'ppa to'g'ri. Borib turasizmi Turkistonga? Borib turaman. Men Turkistonga kelin bo'lganimdan xursandman. Tojikistondan salom. Aziz Ramazov Rostanim o'g'lingizmi demoqda. O'g'lim. Tushunarli. Shuncha yillar Ramazovdan bo'lgan o'g'lim. Samirjon, assalomu alaykum Saidob xola, men Tojikistonda ashaddiy muxlisingizman demoqda. Samirjon, assalomu alaykum, zo'r suhbat uchun rahmat demoqda Mirmuhsinbek. Umrlar uzoq bo'lsin, endi ijodlarga omad demoqda Mehmet. Salom yoshingizga yosh qursin demoqda Usmonov. Barg'ilondan sizga Sami Yusuf salom yo'lladi. Assalomu alaykum Sankt Peterburgdan demoqda. Assalomu alaykum, juda yoshlar ko'z tegmasin, shunaqa yosh bo'lib yuring demoqda Sherzod Umarov. Dubaydan sizga Prins salom yo'llamoqda. Moskvadan Amir salom yo'lladi. Shu Dubayga hech bormaganman, borish niyatim bor. Borish niyatingiz bor. Mana muxlislaringiz kutib olasiz. Braziliyadan sizga opajon va Jasur aka demoqda Qobiljon Ravjon. Menimcha Braziliyaga borishingiz kerak. Borishim kerak, futbol ko'rishga borishim kerak. Dushanbe sizga Murod salom yo'llamoqda, Moskvadan Kamronbek salom yo'llamoqda. Nechta nevarangiz bor dedi Shavkat? 3ta nevaramiz bor, 2ta qiz, 1ta o'g'il. Moskvadan Fozil Yusuf salom yo'lladi. Juda ham go'zal ayol, sizni juda hurmat qilamiz dedi xonim. Endi shu o'rinda men salom aliklarga azga nuqta qo'yib, Rapid Fire degan loyihamiz bor. Bu demak juda lo'nda javob berishingizga to'g'ri keladi. Biz siz bilan soniyalar ichida savol javob qilishimiz kerak. Ketdik shu bilan. Tayyormisiz? Bo'pti. Javob berolmasam endi betirolmaman bo'lmasam. Farqi yo'q. Bu sizni xohishingizga bog'liq. O'g'lingiz Azramitovning reytingini baholang. 4.
el xizmatlariga tekin borishingiz uchun 3 sababni sanang. Juda katta niyat qilishgan bo'lsa, qurbi yetmasa, Eda bilmiyorum cinsini. Çınarlı. İki de sen yeterli. Ulardan kaysa biri siz gibi maşhur buluşu iş olasız. Dilnoza Kubayeva, Şahla Temirova, Zuhra Soliyeva. Dilnoza Kubayeva. İmi cingizdeki betekrar cihat ne mi? Mesela saçım, görünüşüm, yüz tüzülüşüm. Eğer düşüngen bulsa. Boshqa aktrisalar imijidan eng ajralib turadigan jihat. O'sha imijingiz. O'sha tabiiylikda. Men yana bilmadim bu savolga tushunmadim to'g'risini aytsam. Nimaga tushunmadim? Mana tashqi imijingizdan nima butunlay farq qiladi? Aytaylik, Rana yarashadi. Rana yarashadi, qoshlari hammadan ajralib turadi. Siz ham yaxshi ko'raman uni qoshini. Mani ko'zim. Oxiri tushunib yetdingiz. Rana Yarashvani qaysi rolini u qadar xushlamaysiz? Xushlamaydiganmi? Yo'q, Rana Yarashvani o'ziga mos rollar o'zi topib topib. Bitta anaqada u ham mana shu Diana bilan rol o'ynaganda ichki yo'qdami? Bitta nimasi par kiygan yoqmaganida xolos. Tushunarli. 2 marta o'qigan kitobingiz. Endi unaqa kitoblar juda ham ko'p. Bittasini ayting. Bittasini mana yaqinda o'sha Bibi xonim kitobmi? Ha, Shahodat Isaxonova yozganlar Bibi xonim haqida Amir Temur bobomizdan vafotlardan keyingi hayotda. Ikki eshik orasini ham juda ko'p o'qiyman, lekin oxirgisi Bibi xonim. 2 marta o'qish bo'lib yurdingiz. Bachchan yoki Chakraborti? Bachchan. Yomg'irli havoda qahva yoki yozda dengiz sohilida salqin ichimlik? Yozda dengiz sohilida yoqimli ichimlik. Dilnoza Kubayevaning boshqa aktrisalardan ajralib turadigan eng hurmatga loyiq xislati bu? Kamtarligi. Mehnatkashlik. Qay biri eng katta orzingiz bo'lishi mumkin? 101ga kirganda ham ro'l ijro etish, Oskarni qo'lga kiritish, Ka'bani tavof etish. Uchalasi ham bir-biridan zo'r, lekin Ka'bani tavof etish. Yashang, Rutifardan sog'omon o'tdingiz, tabrik qilaman. Va yana shu bilan savol-javob yoki fikrlarga o'tamiz. Salom Samarqanddan muxlisingiz man demoqda. Tahiko Saidopa Rimdan salom demoqda 01A. So'xdan yana salom yo'lladi Alisher sizga. Assalomu alaykum. Xalqimizning onasi, ya'ni kinoimiz onasiga salom demoqda qutlug' qadam. Allohdan sizga sog'lik omonlik tilayman demoqda Arashova. Abdullayev, Saidopa Azrametovni qachon uylantirasiz demoqda Abdullayev. Shu yil, xudo xolasa, kuzda. Sizga salom yo'llamoqda Mahmud Jonov. Assalomu alaykum Saidopa Moskvadan demoqda. Joni Sochidan sizga Ebek salom yo'lladi. Saidopa sizni juda ham hurmat qilamiz dedi. Ishmo'minov, xayrli kech opajonim Qozog'istondan demoqda Sirojbek. Turkistondan Shahot salom yo'llamoqda. Mana ularga kelinman, sog'omon bo'lishsin. Ha, yashang. Demak, hammadan ham chiroylisiz demoqda O'zbeklar. Ko'pchilik qatori. Kaliningraddan sizga salom yo'llashdi va zo'r kulasiz opajon demoqda Omon Qayrat. Assalomu alaykum ilohim, sog' bo'lsinlar. Nyu-Yorkdan shaddi muxlislaringiz demoqda Shahlo 88. Go'zalingizga ko'z tegmas ilon Saidopa demoqda. Demak, biz Baradach. Go'zal ayol sizlarda Arashova. Demak, Furik sizga salom yo'llamoqda. Assalomu alaykum. One of my favorite actresses demoqda. Demak, Ali Umar official sizga. Demak, Italiyadan salom yo'lladi yana. Rahmat. Demak, 01A. Assalomu alaykum, Saidopa. Yaypandan salom demoqda Bunyod. Yaypanda xizmatda bo'lganmisiz? Ha, Yaypanda xizmatda bo'laman. Kursdoshlarimizdan bor Yaypanda. Moskvadan salom alaykum dedi Chuhavi. Assalomu alaykum sizlarga dedi Ergash Furqat. Assalomu alaykum. Demak, Rana opaga Moskvadan katta salom dedi. Siz adashtirishdi Rana opa. Ha, o'zi bizani ko'pincha adashtirib yurishadi. Rana, Zuhra, mana. Chuk shekir kadinsiz demoqda Nurana. Turk tilida ham sizlar bilirmisiz? Azaz. Yo, faqat tamam deyishi bilaman. Tamam, yaxshi deyim. Buriddin, assalomu alaykum, qaynonajon demoqda sizga. So'xdan yana salom yo'lladi Alisher. Demak, Tojikistondan sizga Rofiq aka salom yo'llamoqda. Demak, assalomu alaykum, bu sohani
Demak, tanlamaganingizda qaysi xon tanlagan bo'lardingiz demoqda Bekzor? Yurist bo'lardi. Qaysi yuristni qaysi yo'nalishni ketardingiz? Advokat, yuridik sohada. Ha, yuridik sohada bo'lsa, albatta odamlarni hamma tomonlama yonini oladigan advokat. Boya buni bildirib qo'ydingiz, Facebook streamda bildirib qo'ydingiz, o'zbek kinosini advokatsiz bugundan boshlab. Salom Moskvadan, Saida opa rollarini juda zo'r o'ynasiz edi Qurbonov Rahman. Muhammad Ismoilovich, assalomu alaykum, ammajon, ammajon deganimga sabab sizni ko'rsam ammamni ko'rgandek bo'laman. Opajon, dunyodagi ushalmay qolgan armoningiz bormi demoqda? Armonim shu qizim yo'qligi, boshqa hammasi yaxshi. Bu haqda o'ylab ko'rmaganmiz qiz ko'rish haqida. O'ylab ko'rganman, lekin vaqt bo'lmagan, lekin ikkita nabaram qiz. Tushunarli. Moskvadan tinmay telefon qo'ng'iroqlar bo'lmoqda, biz uni ola olmaymiz. Assalomu alaykum Saida opa, ko'z temasi sizga dedi quvondir Iskandarov. Saida opa juda ham chiroyli ko'z temasi bilan dedi Mahmud. Yana bir marta yana salomlar tinmasdan. Keling bironta bir mana shu bizni tomosha qilib turgan stream muxlislariga va musofirlarimiz uchun bironta narsangiz bormi musofirlar uchun aynan? Bir monolog bo'lsa ham mayli. Uzoq joydan kelgan aziz mehmonim, uzoq joydan kelgan aziz mehmonim, bolamga o'xshaydi nolishing seni, o'g'lima o'xshaydi ovozing seni. Tez xabarin bergil chiqmasdan jonim, tez xabarin bergil chiqmasdan jonim, bolamga o'xshaydi bolam nolishing seni, o'g'lima o'xshaydi ovozing seni. O'g'lim borgan joyga senam boribsan, o'g'lim bilan sozu suhbat quribsan, o'g'lim borgan joyga senam boribsan, o'g'lim bilan sozu suhbat quribsan. Yo o'g'lim san, yo o'g'limni ko'ribsan, o'g'lima o'xshaydi nolishing seni, bolamga o'xshaydi bolam ovozing seni. Uzoq joydan kelgan aziz mehmonim, uzoq joydan kelgan aziz mehmonim, bolamga o'xshaydi bolam nolishing seni, o'g'lima o'xshaydi ovozing seni. G'aribingman dedi bolam nolishing seni. Yashang, mana bu olqishlar siz uchun. Va juda ko'p yurtdoshlarimizdan olqishlar kelmoqda siz uchun. Cheki ko'rmayapti olqishlarni ham. Virtuallar bunlar, yashaboring degan shunday olqishlar. Rahmat, joyli ijro, gap yo'q, kam bo'lmang demoqda. Umuman mana shu xonandalik qirralaringizni rivojlantirish mumkinmi? Qo'shiq aytish bobida. Rivojlantirish mumkin edi, albatta. Lekin men endi baribir drama va kino teatr aktrisasi bo'laman deb boshdan niyat qilganman, orzu qilganman. Lekin qo'shiq aytish bu bir hobbi deyishadi, yaxshi ko'raman. San'atni hamma turini yaxshi ko'raman. Raqsni ham, ashula aytishi, doira chalishi, askiyani,
hamma turini yaxshi ko'raman. Maqomlarni ham yaxshi ko'raman. Hattoki menga hech kim majbur qilmagan, lekin men ko'proq o'rganishga harakat qilganman. Mana Mirza Azizovdan, O'zbekiston xalq artisti, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan artist Munojjid Teshaboyevadan juda ko'p ashulalarni ulardan o'rganishga harakat qilganman endi birga ishlagan paytimizda. Ashula aytish jonim dilim, yaxshi ko'raman. Tushunarli. Rajmanahar yozmoqda. Demak, hind millatiga mansubinsan. Your voice very demak vibrated, that's good, very awesome singing my namaste to you. Namaste. Shu oxiri bir rol ijro etsa Bollywoodda bu ketishdi. Shunaqa niyatim bor. Bachchani yonida Xima Malinni o'rnida. Voy voy voy, juda ham juda ham. Allohdan ko'p so'rayman, ilohim, agar bo'lsa dumalab rol ijro etgan bo'lardim, ola bilardim. Yashang. Mana hozir jonli ijro etdinglar, ovozingiz shu qadar dard kuchliki, qushqa sho'ng'ib ketishi mumkin. Lekin vaholanki, mana aktrisa bo'lib shu qadar uddalab qo'yilyapsiz, jonli ijroda kuylash. Bugun bunday kuylash juda ko'pchilik xonandalar uchun armon va orzu sanaladi. Fonogrammada kuylayotganlarga nima degan bo'lardingiz? Endi yana bilamiz, advokatlik qilishga tushasiz, ularni yonini olasiz. Baribir yonini olaman, yonini olaman. Chunki zamon talabi shunaqa. Har bir davri o'zini yaxshi tomonlari bor, yomon tomonlari bor. Mana bilasizmi, bir paytlar xizmatlarda ham, to'ylarda ham, bir kichkina tadbirlarda ham ko'proq jonli ijroni talab qilishardi-da. Keyin mana shu fonogramma moda bo'ldi. Ko'pchilik fonogrammada endi musiqalari, hamma narsasi tayyorda. San'atkor ham bemalol qo'rqmasdan chiqib o'sha fonogrammasini ijro etadi. Endi bari baraka topib o'zi ijro etgan ko'sh fonogrammani. Keyin mana o'zim guvoh bo'lganman bir to'yda. Fonogramma aytildi, juda ham zo'r bo'lyapti, to'y qizib ketyapti-da. Keyin biz endi dejur sostav deydi, ular jonli ijro etdi-da. Shundoq anaqa bo'ldi-da, to'yni inmasi tushib ketdi-da. Keyin to'y egasi keldi-da, iltimosida anov nima deydi, anov fonogramma deydimi, o'shani qo'ying, jonli aytmang dedi. Kimga? Tushundingizmi? O'sha aytayotgan dejur sostavga. Jonli aytmay hozir dedi, fonogrammani qo'ying dedi. Chunki bilasizmi, o'sha demak, o'sha yerda o'sha jonli ijro talab qilinmadi-da. Endi mana 5ta 6ta odam o'tirgan paytda jonli ijro bu boshqa. Yoki bir festival bo'lsa, o'zi bor yo'llari, joylari bor jonli ijro etish ham. Endi fonogramma moda bo'lib ketgandan keyin xohlaysizmi, xohlamaysizmi, mana shu fonogrammada ham ijro etishadi. Shu joyda bo'laman. Sizning fikrlaringiz, men bu fikrlarga qarshi emas sababi. Endi jonli ijroda kuylanmagandan keyin qo'y fonogrammangi deydi-da. Fonogrammani trendga chiqishi jonli ijroda kuylanmaslikni yo'li. Chunki bu hayot o'zi komplementarizm. Uni bu to'ldiradi, bu buni to'ldiradi. O'rnini bosyapti-da endi, iloji yo'q. Chunki juda ko'pchilik fonogrammaga o'tganini boisi ham jonli ijroda umuman kuylolmaydi. Bugungi 80% ashulachilar tirraqi buzoq deydi. Jonli ijroda. Shuning uchun tirraqi buzoq ko'payib ketdi. Kim bilasizmi, nima bitta narsa bor? Mana men qo'shiqchilikni ozgina mana shu ijro etib o'rganganimdan keyin bitta narsasi bor. Ba'zan buni hamma ham eplolmaydi. O'zini zo'r ovozi bor qo'shiqchini deylik-da, hamma tomonlama o'sha ijroni eta oladi. Lekin qo'shiqchilar juda ham nozikda. Agar mana shu bitta qo'shiqni ijro etayapti, agar o'tirgan tomoshabinning orasidanmi yoki o'tirgan o'sha muxlislarning orasidan birortasi uni asabiga tegib qolishi mumkin, qanaqadir bir so'z replika otishi mumkin, yoki qanaqadir bir guldan allergiyasi bo'lib qolishi mumkin, yoki mana konsert berishdan oldin juda ko'p ular harakat qiladi. Men o'zim konsert berdik, oilaviy bilaman-da. Shunaqa ko'p harakati bo'ladi, uyqusi kam bo'ladi, asabiylashadi. Bilasizmi, shular hammasi tomoqni albatta charchatadi. Ijro etayotgan paytda hattoki o'sha nervan chiqilsa ham, asabiylashsa ham ovoz bo'g'iladi. Bildingizmi? O'sha uchun o'sha paytda
ovoz bo'g'ildimi bo'ldi 10 ta agar ashula aytish kerak bo'lsa ayta olmay qoladida. Mana shu tomonlari ham bordi. Ashulachilik juda qiyin, oson emas. Sizdan fonogramma ko'rsangiz bo'ladi-ku, lekin vijdoningiz yo'l qo'ymasa kerak deb o'ylayman. Chunki pulni halollab ishlashda ham gap katta. Men anaqa mana masalan mana shunaqa davralarda iltimos qilsa, doirada yoki taqsimchani olib chertib aytib beraman. Kelin salomlarni, ko'p laparlarni jonli ijro etaman. Lekin ba'zi bir juda xizmatlar ko'p bo'lgan paytda 5-6 ta qo'shig'ni mana fonogrammada aytaman. Uni bo'ynimga olaman. Men kelin salom nazarda tutdim. Kelin salomni ham fonogramma qilsangiz bo'lar. Yo'q. Ko'rdingizmi, gap shunda ketyapti. Masalan, ovoz bo'lsa shaqadingizdir jonli. Siz ham ovozni asrashingiz haqida o'ylashingiz mumkin. 60 ga chiqdim bo'ldi. Kerak emas bu yo'g'iga fonogrammaga yozib olib qo'ysam ham bo'ladi deyishingiz mumkin-ku, lekin vijdon haqida, vijdoni qay darajada ishlash haqida men hozir so'ramoqchi bo'ldim-da. Odatda ko'pchilik xalqni olib qoladi. Nimaga shuncha pul beramiz? Bular kelib 4 ta fonogrammasini qo'yib aytib ketadi. Ularni yuzini qo'pol qilayotganda avtobasharasini ko'rish uchun pul to'lamaydi-da xalq. Jonli ovozdan bahramand bo'lish uchun, talantini ko'rish uchun pul to'laydi. Men shu haqida so'raganman. Agar shunaqa bo'lsa aytishmasin, pul berishmasin. Demak, o'zlarida ayb. To'g'ri. O'zlarida ayb. Shunday. Keling, mana juda ham ko'p savollar, lekin bularni o'qish iloji yo'q. Siz vaqtingizni inobatga olganingizda bizni tomosha qilib turgan vatandoshlarimizga va musofirlarimizga tilaklaringiz. Avvalambor, butun dunyo tinch bo'lsin. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Hech kimga ko'z tegmasin. Hamma har bir kuniga tinchlik, xotirjamlikka shukrona keltirib yashasin deb niyat qilib qolaman. Farzandlarini rohatini ko'rishsin. Hamma o'zini yurtida, o'zini joyida aziz mukarram bo'lsin. Shu qator biz ham. Bahorlar shamolin asraydi. Buloqlar zilolin asraydi. Bulutlar hilolin asraydi. O'zingni oilang uchun asragin. Tiriklik eng buyuk inoyat. Umidsiz yashamoq jinoyat. Azizlarim, bu dunyo omonat. O'zingni yor uchun, farzand uchun asragin. Ro'zg'orim but bo'lsin desangar. Baraka qut bo'lsin desangar. Qiblam shu yurt bo'lsin desangar, o'zingni yurt uchun asragin. O'zingni o'zing uchun asragin. O'zingni doim bir-biring uchun asragin, asragin, asragin. Yashang bor qishlar sizlar uchun edi. Siz uchun edi degandim. Aniqrog'i, Saidoppa bilasiz, mana shu bahor kelsa ayniqsa siz ijodingizdan hamohangligini ko'raman. Bu siz yorlaringiz, uyorlarsiz bahor tatimaydi, to'ylar tatimaydi bugun. Tom ma'noda olib ketadigan bo'lsa, keling bir mana shu tomoshabinlar bilan bog'lab bir chiroyli hozir improvizatsion holda bir yorga aytib bersangiz. Xo'p. Rahmat. Kelinligi niyat qilaman. Oftobi anbaram, xush keldingiz. Ikki didam sarvari, xush keldingiz. Siz uchun oyi kun mushtoq edik. Alp yigitning qallig'i jonim kelin, xush keldingiz, xush keldingiz. Sizning qutlug' qadamingiz chin xonadoningizga poy qadamlik kelgani rost bo'lsin. Yuzingizni ochib, ko'zingizni ochib ko'rgan xonadoningiz shu bo'lsin. Kuyov to'ra bilan to'p qo'yib balay yozib tosh qoting. Hay hay ulan jon olanav kelin keldi yor yoray kelin keldi tangrim qo'shgan qiz yigitga chin qovushdi yor yoray chin qovushdi hay hay ulan jon olanav layli masal yor yoray majnun masal kelin bilan
kiyo tura kandu asal yar yar ay kandu asal yar yar ay kusha qarib baxtli bo'ling lara. Musofirlar bilan biror narsa bog'laysizmi deb o'ylagandim. Bog'laydi. Ha, nimani? Bir ikki og'iz kelin salom qilib, musofirlarimiz uchun biror narsa aytasiz. Ular xursand bo'lar, chunki vatandan olislarda vatan sog'inchini tuyib yashash oson emas. Salom qoshlarida usmalari, ko'zlarida surmalari. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylang birodarlar sizga salom yor yor. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor. Qabul aylay qadirdonlar sizga salom yor yor. Kelin salom yor yor, yana salom yor yor. Qabul aylay azizlarim sizga salom yor yor. Yuzlarida xonlari, tillarida bollari, yuzlarida xonlari, tillarida bollari. Qabul aylay yaxshilar sizga salom yor yor. Qabul aylay qadirdonlar sizga salom yor yor. Ot qozig'i oltindan, egarlari kumushdan. Qabul aylay akajonlar sizga salom yor yor. Qabul aylay ukajonlar sizga salom yor yor. Qabul aylay azizlarim, yaxshilar, chiroylilar, sizga salom. Kelin salom. Voy, yana salom. Yor, yor. Rahmat tashrifingiz uchun, Saida opa, doim mana shunday go'zal, yosh va nurli bo'lib yuring. Rahmat. Uchrashamiz. Eslatib o'taman, demak, mottomizni siz yer sharining qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz va bugun elimiz ardog'idagi san'atkor, aktrisamiz sevimli, O'zbekiston Respublikasiga xizmat ko'rsatgan artist Saida xonim Parametova bilan suhbat qurdik va mana shunday go'zal suhbatni tashkil etishda jonbozlik ko'rsatgan Tashkent Palace mehmonxonasiga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Undan tashqari ushbu suhbatimizni ajoyib tarzda suratga olgan va sifatli tarzda demak videoni bizga ta'minlab beradigan Panorama studiyasiga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Va yana yaxshi kunlarda mana shunday tinch makonda ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat sizga. Sağ olun.